Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari ayni paytda Facebook stream va va'daga muvofiq bugun omma oldidagi eng katta shovshuvlarga sabab bo'layotgan juftlik o'zbek kinosidagi o'zbek kinosida o'ziga xos o'rnini topayotgan ikki talantli yoshlar desak bo'ladi, yosh iste'dodlar Azamat Ahmorov hamda Sug'diyo Nazimova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlar? Rahmat, charchashga vaqt yo'q. Butun bir mish-mishlar orqasidan yosharib ketyapsiz. Tushunarli. Mana hozir e'tibor bersam, ikkovingizda ham bir xil rangli libosdasizlar. Buni sababi nima? Yo'q, pandi kiyamiz edi. Buni mana shu formada kelishimiz kerak edi. Ikkalamiz ham Azamat Ahmorov, opa, nima qilasiz? Nima kiyamiz? Desam, men endi turdim, dedilar. Xo'p, nima qilamiz endi desam? Sotib qo'ysh. Yaxshimas, Azamat Ahmorov. Menga o'zini futbolkasi, mani futbolkamni ikkita shimini olib kelib, dazmollab berasiz, dedi. Ana. Dazmola bermadingiz lekin siz. Lekin to'ppa to'g'ri dazmola bermadi, chunki dazmollash qo'lda kelmaydi. Sug'diyona, sizga och pushti rang yoqadimi? Ha. Aksariyat kiyimlarim rangi och pushti va och havorang rang. Och ranglarni yaxshi ko'raman. Och ranglar. Anaqa oq ko'ngil insonlar. Sizgacha Azamat. Menga hammasi yoqadi. Hamma ranglar bir xil. Alda, nimaga nima yoqsa o'sha yoqadi-ku. Shunday yoqadi. Sug'diyona qaysi gulga o'xshatgan bo'lardingiz Azamat? Erkak kishi o'zi shunday birinchi haqiqatni gapiradi. Keyin sen yumshatadi, keyin erkaklik. Yolg'on gapiradi. Mana mana bunda. Sug'diyona, bugun juda ham kayfiyatingiz yaxshi. Sababi nimada? Sababi hozirgina Milan jamoasini konsert dasturidan kelyapman. Juda ham a'lo darajada haqiqat gaplar, chiroyli gaplar, tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan chiroyli dastur. Menga haqiqatdan yoqdi. Bitta gapingiz juda ham yoqdi. Bizi bu sahnaga deydi. Masalan, yoshlarimiz uyda olmagan tarbiyasini buzolmaymiz deydi. To'g'ri gap gapiradi. Xuddi shunaqa bizning o'zbek kinolarimiz ham yoshlarimizni oilasidan olmagan tarbiyasini biz ham buzolmaymiz. Bizi qaysidir o'sha jamiyatimizdagi ba'zi bir qo'shnoq ichidagi oiladagi bo'layotgan fojia desam noto'g'ri bo'ladi, qanaqadir aksariyat muammolarni biz ham olib chiqqanmiz. Bu masalan o'sha haqiqatdan hayotdagi bor narsalarni olib chiqqanmiz. Bizga odamlar kelib turib, qaysargina bilan mana bunaqa qiling, mana bunaqa qilib yozing, bizda mana bunaqa muammolar bor degan narsani g'oyalar ustiga biz o'sha ssenariysini birga o'tirib maslahatlashib yozganmiz. Tushunarli. Sug'diyona, necha yil bo'ldi kirib kelganingiz o'zbek kinosiga? O'zbek kinosiga deydigan bo'lsak, 2010 hozir tarasiz. 2010-yil ilk bori Husan estradamiz xonandasi Husanni yetolmasman klipiga. Yo'q, za kino haqida gapiramiz. Xo'p, birinchi o'zim reklama qilib yaxshi kino istasam. Rahmat. Yo, yaxshi kinoda juda ham ko'p. Qaysargina endi sho'x rol, qiz rolini, qaysar rolini o'ynagan uchun hammaga bu narsa bum ketdi. Demak, tan olish kerak, lekin buni oldingi kinolarim asosan Laylo Imsan klipidan keyin ruhiy kasal qiz rolini o'ynaganimdan keyin asosan og'ir. Hayotda juda ham ruhan zarb bergan ayollarni, hayotdan qiynalgan ayollarni rolini o'ynagan. Sug'diyona, sizni qanaqa qabul qilishdi o'zbek kinosida? O'sha ilk qadamlaringizni tashlayotganingizda raqobat, raqiblarning dashnomlariga, toshlariga, yana boshqa narsalarga duch keldingiz. Endi bu narsani tanqid deb oladigan bo'lsak, agar haqiqatdan tanqidning ikki xil varianti bor. O'rinli tanqid bor, o'rinsiz tanqid bor. Agar o'rinsiz tanqid qilib meni yerga urmoqchi bo'ladigan bo'lsa, qo'lim siltab o'tib ketadi. Baribir o'sha ketayotgan yo'limda yiqilib tushganim bilan turib etagim qoqib ketadigan qisman. O'rinli tanqid bo'ladigan bo'lsa gap boshim qilmas. Balki qaysidir joyda xatoyimni nima deydi, tuzatib ketaman. Men O'zbekiston xalqiga har doim aytganman. Men xursandman shu bir O'zbekiston bir qishloq, bir chekka bir qishlog'idan chiqib shunchalik
yurganimga. Yashay, qaysi qishloqdan chiqqansiz? Jizzax viloyati Zarbdor tumani Bo'ston shaharchasi. Endi hozir endi shaharcha bo'lib ketdi, oldin qishloq. Pasyolkmi? Benefis so'rayotganlar kimi yo'q, mana bormanmi? Maydanmi? Avval katta, keyin latte dedi. Ishqilib shunaqa gaplar jasir aka. Nimadir deyotdim, esimdan chiqardim. Har doim Azamat Ahmorov degan nuqul gapirmasa cho'rt kesa. Lekin juda topishgansizlar, bor-ku. Masalan, qarang, Shohruxxon bilan Karjilan boshida rol o'ynashganda, birinchi ularni o'sha juftlik tarzida kinoga kirib kelishidan muxlislar yoqtirib qolishganda, Qaysargina birinchi filmidan sizlarni xalq juda yaxshi qabul qildi. Shaxsan men o'zim ham mana endi Qaysargina 2 ni nimasi sabrsizlik bilan kutyapmiz. Qani nimalarni qoyil qildi bu yana juftlik yana birgalikda deyapmiz. Menimcha bu kechda hali 3-chisi, 4-chisi ham chiqsa ajab emas. Umuman o'zingizni ham gap deyolish kerak. Lekin haqiqatan yaxshi kino, yoshlar bor kino. Ha. Lekin agar bu kinoga o'ta jiddiy qaraydigan bo'lsak, haqiqatan dorzab mavzuni juda ham hozir biz kulgu bilan o'tqizib ketgan vaziyatlarimiz balki bu jamiyatimizda ajrashayotgan oilalarni balki ozgina dorzab muammosi ham bo'lishi mumkin deymiz. Faqat bu narsaga hayotdagi bor narsa olib chiqildi. Faqat biz bu narsalarni jiddiy narsani biz faqat kulgu bilan o'tqizib oldik. O'sha narsani iloji boricha xalqimizdan iltimos qilardim. Men talab qilmayman, talab qilish mening haqqim yo'q. Men iltimos qilardim. Iloji boricha har bitta narsani ikki taraflama o'ylab ko'ring. Chunki oddiy mash vilkani ham pichoqni ham o'ng tarafi ham bor, chap tarafi ham. Azimova, sizning mahalladoshlaringiz, qishloqdoshlaringiz bugungi faoliyatingizga qanday qaraydi? Umuman bugungi yutuqlaringizni qay darajada baholashadi? To'g'risini aytayman. O'zim to'liq o'zgan yurtimga juda ham kamdan-kam boraman. Lekin juda ham sog'inaman. O'sha endi o'g'il bola sifat qiz bo'lganman, chunki yoshimda faqat bolalar bilan o'rib deb sok. Rahmat. Juda sho'x qiz bo'lganman. Faqat bola bilan chiqishganman, qizlar bilan kam chiqishadi. Mana endi mana hozir Xudoga shukr qari qiz bo'lsam ham 30 ga chiqqan bo'lsam ham hozir ko'zlab yosh ketdi. Xullas. O'g'il bilan sifat qiz bo'lganim uchun mana endi bunga kelib turib, ayollik, ledilik, latofatlik degan narsani endi o'rganib to'g'risini tan olish kerak. Ba'zidan ovozim sal qo'polroq bo'lgani uchun boshqa bolalar bilan bo'ldi. Alaysa bo'lgandi. Assalomu alaykum degan narsani bilmasdim. Endi o'shaning uchun mana endi sal balki ayollik hislatlarini endi olaman. Bolaligingizda ham shunaqa xushchaq chaqmadingiz? Topalonchi edim. Bir kuni hech esimdan chiqmaydi, chochim kal. Hozir shuni rasmini ham ko'rsataman. Chochim kal. Tayyorlanib kelgansiz? Kalma. Endi onam mana erkalab Sagdina deb chaqiradi. Endi bizlar qishloqdan Toshkent. Qishloqning bolasi nima? Jaydari ur deb so'k mana shunaqa bo'lganman. Bir mahal endi uyda gir aylandim. O'sha o'rtoqlarning qizlarining sochlari shunaqa chiroyli edi. Endi shunaqa chiroyli valnisti edi. Ularga qarab, "Mening ham sochim sizdan uzun" deganman-da. O'sha qarib kulishadi ustimdan. O'shanga yolg'ondan kulmang, to'g'ri kuling. Qarib bo'lganingizda. Ha. Har doim pozitiv bo'lganman, lekin asabim buzilsa Yo, eslamaydi bu kunlarni. Azamat, Sagdiana Azimovani o'rnida boshqa bir aktrisa bo'lishi mumkinmi da Qaysargina? Juda ko'p. Lekin biz butun gruppa bilan kelganmiz sizning oldiga. Zarina Nizamiddinova bor edi. Keyin yana 2-3 ta aktrisalar bor edi. Nargiz bor edi, adashmasam. Biz Nusrat aka, men to'g'risi biz tanishmas edik, unaqa yaqin. Shu o'rinda uzrmasi bo'laman. Hozir mana Azamat Saidov bizni tomosha qilib turgan stream muxlisi yozmoqda. Bunchalik quvnoq intervyu bo'lmagan. Ko'rdinglar, pozitiv kayfiyat hammaga ta'sir qiladi, virtual olamga ham. Uzr bo'lib turaman va hozir bizni tomosha qilib turibdi. Tomosha qilayotganlarning fikrlaridan tanishtiraman. Koreyadan Talat salom yo'llamoqda. Salomat bo'ling. Bahrom Nazarning Ayrildim klipida zo'r o'ynaganlar demoqchi Muzaffar. Nimaga ayrildim deyapsiz? Bevafo yo'q.
bevafolarni, kasallarni. Jajajajaj. Nima o'xshatsangiz kerak, o'xshalarni juda ham. Bilib beradi. Chunki nimaga unaqani o'xshatishim sababini aytaymi? Chunki men 30 mana guruhimda 30 ta bola bo'lgan. 30 tasi 30 xil qiz bilan yurardi o'sha maqa kollej davrida. Kelardi, men ularni eng yaqin hali-haligacha sirdoshmiz. Kerak bo'lsa choyxona bormi, futbol bormi? Yuramiz. To'g'risi-da. O'sha maqa har bittasi dardini aytib berganda o'sha qizdagi hislatlarni olishga harakat qilardim. Chunki men san'atkor emasman, men oliygohlarda o'qimaganman. Men shunchaki oddiy bir havaskor. Oddiy bir havaskor bugun agar tommandada ha demak o'qiganingizda boshqa ko'p aktrisalarga non ham qolmas ekanda mana qarang hali o'qimasdan turib oddiy havaskorlik bilan uncha muncha kino tomoshabinlar qalbidan joy olishga ulgurdingiz. Demak sakdena bu omadmi yoki mehnatlar samarasimi? Buni mi? 1% iste'dod, 99% mehnat. Mehnat qilgan odam hech qachon xor bo'lmaydi, mana shu narsani bilaman. Siz nima deb o'ylaysiz azamat? Mehnat hamma ham qiladi, lekin omad bo'lmaganlar ham bor. Mehnat qilib yurib ham shu darajaga chiqmaganlar ham bor. Sizning bugungi muvaffaqiyatlaringizning siri nimada? Bugungi muvaffaqiyatimning siri muvaffaqiyatli deb. Omad farishtasi. Xudodan so'raganimda bo'lsa kerak. Tushunarli. Anvarjon, ishlaringizga omad tilamoqda. Abdurakimov, Xondamirxon Jo'rayev, Azamat aka omad. 1 million tomosha qilindi 6 kun ichida notanish qotil. Ishlaringizga yana bir marta omad tilayman. Charchamang demoqda. Demak, Azamat Saidov, notanish qotil juda zo'r gap yo'q. Bo'lar ekanki, yaxshi kinolar ham ishlasa demoqda. Qarang. Kino, biz Xudo xolisa har xil janrda kino oldik. 6 ta kino bo'lsa, 6 xil janrda. Oxirgi kinomiz ham o'sha bayvik janrida edi. Undan keyin yana qaytib olingan janrga qaytdik. Mana Qaysargina filmi omadli aktrisamizni oldik. Majbur. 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 Yo, eshitdinglar? Qarab qo'y. Javob tayyorlab turing. Qaysargina, chunki bundan boshqa Qaysar odam yo'q. Ikkisini olib bo'lmaydi chunki boshqa kishi bilan. Lekin o'z xohishimizga ko'ra Amiran filmida ham birga o'ynadik. Sog'diyonani juda ham ochilmagan qirralari ochildi deb o'ylayman. Mana ham rejissyorlik darajasidagi bir o'g'itlarimni eshitdilar. Bir ikkita joylarda chiroyli. Bilsam bilarman, bildim. Bilsangiz bilasiz. Bildim kesatuvlaringizni. Yaxshi. Nodira yozmoqda sevishganlar u demoqda. Iye? Qani? Aziz o'zbek xalqi. Yer shardagi barcha o'zbeklarga, o'zbek tilini tushungan insonlarga murojaatim. Bu inson Azamat Ahrorov, biz oilaviy do'stmiz, haqiqatan. Onam bilan juda yaxshi tanidi, meni uydagilar juda yaxshi tanidi. Bu inson mendan naq 4 yosh kichkinadir. 5 yosh hatto. Men 30 yosh. 30 yoshga. Yo'q. Qarang, yoshingizni bekitmas ekansiz. Ko'pchilik bekitadi. Nimaga bekitadi? Mana kasallar. Yo'q, kasallar. Nimadan asosan qari gapirsan demoqchi bo'lsangiz? Suvli haqiqatdan ham nima deydi? Haqiqiy erkak qiz. Ana. Erkak deme, hamma naturcha erkaklarmiz qizda qolmaydi. Haqiqatdan ham nima deydi? Hech nimadan odamlar anaqasi. Haqiqatdan ham 30 yosh bo'lsa ham hali ham mendan kichkina deb o'ylaydi odamlar. Nega uylanib qo'ya qolmaysiz deydi. Ana. Mana oqqan. Bir yilda uylanib qo'ya qolsangiz bo'lmaydi haqiqatan Azamat. Uyda mangina bo'ladi. Chunarbek Azizbek Kamalov Los Angelesdan salom yo'llamoqda sizga. She's beautiful demoqda. Siz go'zallikning profetasi. Ayu, тоже beautiful. Chunarbek yaxshi insonlar juda ham demoqda Akram Kamilov. Hikmatullo, Azamat Ahrorov bir kinoga homiylik qilish uchun qancha mablag' kerak bo'ladi? Eng yuragimni eng og'ritadigan savol bo'ldi. Kinoni qancha sevib, qancha etmay, qancha harakat qilib, qancha yaxshi chiqishiga harakat qilsangiz, shuncha ko'p pul ketadi. Har bitta yaxshi kadr bu pul degan kino. Har bitta ssenariydagi yozilgan gap ham pul. Men deyishdi gap-gapni. Yaxshi aktrisalar ham pul. Deyishdi gap-gapni. Davay, cho'zing. Ha. Cho'zing.
qolib ketganlar uchun bo'lmasa dedi. Hurmat aktrisa hisoblanmasiz. Ya kechirib qo'yasiz. Ikkinchi chastida siz oshiq qilib. Sakdiana, gonorarlaringizni nimaga qarab belgilaysiz? O. Kinga savol. Fattoh Usmonov, asalsiz, asal tasannodim. Ya, rahmat, sağ bo'ling. Zubayda Qamrayev, assalomu alaykum, Rossiyadan. Sakdiana bunchalik shuxshaddod qiz deb o'ylamasdim. Juda ham samimiy ekan ijodlaringizga omad. Ya, rahmat. Ko'rdingizmi? Qo'lim ko'ksimda. Tomoshabinlar juda sinchkov. Hammasi biladi kim qanaqa degani bor-ku. Bekitib bo'lmaydi, boy aytganingizdek. Azamat Saidov bu intervyuni ko'rib, odam o'z-o'zidan xursand bo'lmoqda. Gap yo'q Jasur aka. O'zi har doim intervyuingizda bitta aktrisa, bitta aktyor chaqirsangiz juda qiziqarli bo'lar ekan. Sizlar boshlab berdinglar. Boshlab ber. Nodir sizga maslahat bermoqda. Sevgi yosh tanlamaydi, so'g'diyona demoqda. Endi bu narsaga oila men uchun juda ham muqaddas narsa. Keling savolni to'ldiraman. O'zingizdan yosh insonni sevib qolishingiz mumkinmi? Masalan, bunaqa misollar bizda juda ko'p. Masalan, Rayhon, Rayhon sevib qoldi. O'zidan ancha yosh yigitni. Yulduz Usmonova o'zidan ancha yosh oxirgi turmush o'rtog'i. Sizchi? Endi Jasur aka, bu temaga sal jiddiyroq qarayman, chunki oila bu men uchun bitta muqaddas. Men bugun turmush qurib, bugun erga deb ertaga ajrashib ketish niyati bilan erga tegmayman hech qachon. Oila er-xotin bekorga qo'shib qizni bitirmagan. Bugungi zamonaviy oila bilan o'zbek oilasi, masalan, o'sha bugungi zamonaviy o'zbek oilasini olib qaraydigan bo'lsak, ikki taraf hech eshitadigan bo'lsak, aksariyat bizni qudalar masalan, ajrashgandan keyin er-xotin faqat kamchiliklarini gapiramiz. Xotinim u xoladi, qimmat ko'yni xoladi, unaqa qildi, bunaqa qildi, ishqib hamma narsa pulga taqaladi. Baxt faqat puldami degan savol tug'iladi. Lekin hech qaysi bir ayol kishini peshanasiga yozib qo'ymagan oq ko'ylak kiyib ertaga baxtli bo'lib ketishiga. I xuddi shunaqa erkak kishiga. Tushunamiz. Bugungi kunda yaxshi yashash uchun yaxshi mablag' kerak. Lekin o'sha mablag'i zo'r mablag' topish uchun ba'zi erkaklarimiz ko'cha-ko'yda yuradi, ishlaydi, nima deydi, ba'zida oilasi kelib gapiriladigan mavzular bor, ba'zida gapirilmaydigan mavzular bor. Erkaklarimiz qatti dilini yorsa, oshnog'asiga yoyadi, choyxonasiga boradi. Endi men qanchaki bolalar bilan ko'proq obshenyada bo'lganim uchun men bolalarni ko'proq bilaman. Chunki ularning ichida yurganman. Ayollarimiz to'g'ri tushunamiz. Rashk endi to'g'ri oilaga hech qachon xiyonat qilish kerak emas. Bu noto'g'ri narsa. Men bu narsani ham qoralayman. Bo'lib kelgan ayollarimiz uyda o'tirib olib, qattasiz nima qilasiz? Qaysi birinikidasiz degan qo'shtirma savollari bo'ladi. Erkak kishi xiyonatga qadam bosishiga ayolni ko'proq sababchi bo'ladi. Bu narsalarni qayerdan tushungansiz? Endi aytamanmi, men bolalar bilan o'qigan uchun men hali bularni orasida bizda ikkita boydoqmizlar. Men bilan bitta masrga ham kursdoshim. Qolgan hammasi uylangan. Ulardan tashqari, masalan, bolalar bilan, masalan, ko'pincha azamatlar bilan ham o'tiradigan bo'lsa, faqat mana agar masalan xalqimiz ko'rgan bo'lsa, faqat bolalar bilan o'tirgan. Qiz bola o'rtoqlarim kam. Bular demak, men sirdoshlarim. To'g'ri. Shuning uchun men iloji boricha harakat qilardim. Oilani ushlab qoladigan nafaqat erkak kishi. Ayol kishi. Aytishadi-yu, bosh podsho erkak kishi bo'ladigan bo'lsa, bo'yi ayol kishi. Bo'yini qayerga qarasa, bosh ham o'sha qayerda. Yana savolim takrorlayman, yosh yigitga turmushga chiqishingiz mumkinmi? Endi avvalosi bu taqdir. Men bilmayman, masalan, peshonamga Alloh nima yozilgan bo'lsa, o'sha narsani men Xudodan ekan deb ham keta olmayman, lekin iloji boricha vaziyatga qarayman. Lekin endi avvalosi taqdir. Yaratgan nima degan bo'lsa o'shani. Baxtiyor Hakimov, Chimkentga to'yga kelasizlarmi deb so'ramoqda. To'y chiqyapti sizga. Boshlovchi. Men hayotimda bir marta ham to'yga chiqmaganman. Boshlovchilik qilmaganman. Sizchi so'zlayapsiz. Men yolg'on bo'lmasa, to'g'ri aytdim, bir marta o'rtog'imni to'yiga, chunki u xorij yerga kelgani uchun, xo'jayinlar o'zbekcha bilmagan uchun xolaganim gapirdi. Aha. Kazalada Axirov to'yga chiqmagan, hech chiqmaydi.
Vay, tu beni gerisin çıkarım. Hiç alakası, aktyor ve aktrisamız gelmekte Davlat Bey Yuldaşım. Evet, sağ olun. Assalamu aleyküm. Hormangizler, çerçemangiler, icadlar bilen. Sogdiyonaki karab uzunlu kurgendek böyle yapmam. Ruh egzagim eken. Oma tam magiz gelmekte zarını görneyim olan. Bitti rol oynayan. Bitta roldagi aktrisaga sir bo'lmasa necha bitta rolingiz uchun qancha pul olasiz demoqda Nodir. Yana gap. To'g'risini aytaymi? Ayting o'zingiz. Ayting oxirgi marta qancha berganingizni? Ayt 5 million berdim. 5 million so'm qarang. 15 million. Ha, o'zing. Hozirgi show biznesda juda ham yaxshi gonorar hisoblanmoqda. Sir bo'lmasa, o'sha olgan pulingizga nima xarid qildingiz? Gapir. Planimni to'ladim ishqoq. Ikkinchi yo'ldim. Kega ozgina restoranda aylandim. Ota-onangiz uchun nima xarid qildingiz? Aldamay faqat. Yo'q, oila mavzusida keladigan bo'lsang, men bu narsa juda qariyman. Chunki men ota-onam tirik. Men onam bilan yashayman. Bolaligim endi sar ota mehridan uzoqda bo'lgan. Men ona biz o'zi 6 ta farzand bo'lsak. 3 ta akam bor, 2 ta opam bor. Men 6-chi farzandman. Nolikim biz onam bilan 2 ta qiz qolganmiz. Onam o'g'il farzandni ko'rmagandi. O'shancha onamni bitti gaplari bor. Hali kungacha menga dalda berib turadi. Meni o'g'lim yo'q deb armon qilmayman. Chunki onam bundan bir inson boshiga har xil sinov keladi. Men buni hech qachon bekitmayman, chunki bekitadigan hech narsam. Meni turishim borim shu. Meni onam muhojirlikka ishga ketaman deganda har qanday yosh qizidan onajonim degan. Yeri tirnab bo'lsam sizni boqaman degan. Hech qayerga ketmaysiz. Har xali endi ba'zida sal endi tortishuvimiz bo'lib qolsa qo'rqitib chetga ketib qolaman deydi. Shuncha onamni bitta shu gapi uchun bu gapda men uchun ko'pchilik xulosa chiqarib oladi deb o'ylayman. Onam uchun butun borimni qilganman, butun borim onam uchun. Shuncha ham balki erga demayotgan. Yer tirnab demang, yer qazos hozir. Futbolda qazosiz, onda ko'rdik. Ha, bu gapni nima qilasiz? Qasam beraman, qasam. Nega qilinchasi mata qolar? Bank kimga qilar? Ha. Yaxshi, lekin o'zimni kinomdan o'zim shuncha kanallar olmaganman. Assalomu alaykum, Sog'diyona Bahror, ijodingizga omad tilamoqda. Sevichka azim sizlarga omad tiladim. Hammaga ham, hamma ham sizlar kabi bunaqa quvnoq bo'la olmaydi demoqda Javlon Hasanov. Sog'diyona, siz rostdan Abdunosirni sevasizmi? Sevsangiz adashibsiz demoqda Eldor. Abdunosir kim? Kim? Abdunosir. Uchlaringiz bormi? Abdunosir? Spiska markach. Yo'q, Abdunosir. Zilola Ubaydullayeva ikkalangizga savol bermoqda. Oldingizga qo'yilgan orzu maqsadingiz, eng kattalarini aytib o'tsangiz. Men birinchi iltimos qo'lim ko'tardim. Azamat Ahrorovni meni oldimdagi maqsad iymonli, insofli, yaxshi bitta qizga uylantirish. Bu meni opalik vazifam. To'g'ri. Bilsangiz bilarsiz, necha marta suvchiga borib keldim. Sirlarim ochyapti. O'zim suvchi bo'lib keldim, to'g'risini aytaman. Ikkita joyga bordim. Aha. Opa rolida. Opa rolida bordim. Suratim bizam, qo'lim jo'natdim. Hayda bor. Bilsa, hazirlashib. Eng katta orzingiz? Tezroq erdim. Eng katta. Ya. Mening eng katta orzuim bu avvalambor yaxshi o'zimni ota-onam bilan yaxshi oilada o'sha kelin bo'lib tushadigan qiz bilan baxtli bo'lib yashash. Undan ham kattaroq orzuim to'g'risi xudo xohlasa o'zgacha yetib borish. Nima qilsa soch? Jamoatning ko'chaga chiqib o'zgarib soch qo'yaman. Tushunarli. Qaysargina ikki qachon YouTube'ga chiqadi deb Azamat Saidov
سوره باخت ها حالا فیلم پریمیر بولیش بود فیلم پریمیر بولیش بود زد کرد بریل کتی ایت آسانی کتش مازن کتش مازن چون حالی اکیانگیز گیم بخت سادت اوالی جوالی بیت تا دعا قلیلی دیشدی و هزلر رش لیکن چین که اوگلدنی بادل شد امارو من از دعا قلیش بگرشده شرافت خان حسن خوجایی و انچه فکرلر تیرانی کن سوق دیانه ملادیت سیم افتازد گیم رحمت qanaqa qilib shunchalik yigit bilan yurib keyin erga tegmoqchi normal inson deb ot shahzoda Mamirova shuncha yigiti bilan yurib shuncha yigitlar bilan yurib keyin erga tegmoqchi yo'q O'zbekistonda birinchi qiz emasman 30 ta bolani ichida o'qigan yoki 300 ta bolani ichida o'qigan qiz unaqa qizlar menimcha ko'proq erkak kishi tushunadigan oilasini baxtli qiladigan qizlar bo'lsa kerak deb o'ylayman chunki erkak kishi masalan من اولشم بایچه ترمش ارتاقم کوزی قرم نمه خالشنه نمه استشنه من چه بلسم کرده بودیم یعنی هم بلمن بود دماغ چلگی و دوست بالان ایچی ده یورگنم بلا بلا یورگنم نه سوره من کرستاشم دماغ چلگی کرستاشم من او قشم دیگه بالده چون هایده است هم بسید یورش یکرمی ده راستانم دمیر جدا کم قزلا بلا یوراد دیدم انا یورمیم آنو چون با راست زبال بگنده سودیانی احتماس من قطعیم شونده سودیانه اچه سرلان اوچه خزلشتم خزلشتم یا عظمت اخرارو جده هم کنگل باش انسان بلیانه اوچون بیت آدم سیو بیت آدم بلن بیتون امولیاش دیگن آدم تایفاسی که کرنن سودیانه راست نیتیم برینچ مرد قچون سیب کالگیانس سیو مگم من دیسیز من شخص انشان میم یا آقه سیو گرن کوپ پاد کرد کرد خزلشتم sevganman sevganman qachon sevdim to'g'risini aytayman yurak bor ekanki har doim sevamiz bu his tuyg'uli chustvalar bizni insonlarga berilgan narsa to'g'ri yoqtirish bor sevish bor shunchaki balki yaxshi ko'rishadi hozir sevish manimcha bu boshqacha narsa boshqacha tuyg'u من تو خواستی با جسر را کسی بودید ها جسر را کسی بودید سگی مخواب ینگلگی بار با پیاده من بزر یقین جسر را کسی بودید اشقی مناسبت باشه ناخچه من عجب اصیز چی از من؟ مسیر گرم من انچه یلو سیوش کرد برد سیر گرم من درگیم حالم سیب از آنو بیگلا باتون میشم. جایگلا یا خاز نشتم. یا اونا کنار سیب. سیبیم من سیبیشی بلند من سیبی که قدر گیت گیم آدم من سیب آلم. سیبیشی بلند من دیدی؟ خیلی درجه بلند. اونا من. سیبی که نمالی گیم بل بلگیم بوسام کرده نه چی دیگه؟ یه دو تورت کن سلام علیکم گیم بریکت جایی بار اونتر چهار بار چه بیستارند اوقات مند به بریکت نرسه لگر پرورد دیگر نمی‌سیبی نس سیبی آدم یوری گیده بوده سیبی حق قطعاً خر نرسه که تیار کوپر کن مشون اکثر لدم باشم نهود کن مشون اکثر حتی که جسور خان رای فاندم من خبر دار اونو این یک انسان دارم بگم سوق دیونگی گپ یک زور گپ لر یورک دند مقتا دمیر ها دمک حاضر حاضر رحمت اوگی هچو مسکوا دن بیخرو سلام گرلا مقتا سرگیم ناصر بلن بختلی مسیز دی مقتا ایلدار یعنی ناصر کیم عبد ناصر ایده ناصر بود آتا نداشتر شد شد بابا ده توی میگه من تکلیف کلش گرد ایده یو توی مطکت خوابدن چون علیم عظمت کنال رنگ سخصی کنایق همیشه آمد دماغ تفتا قسمانو اسمسلانی که اتمکتن مصلا قوید سجاست را که بولارنا اونچه قینا من که اینگی سفر کمی دین تیروگه عظمت سعیده شون اقدر فکر بلدر مالتا یک بولا که لرده چونکه بولا جده هم آچه کورب تروبسلن بولا تنقیدتن هم کورب میده تنقیدتن هم کورب بیمولا لطفیدن توختیه پلو تو رنگه بوده تو رفت باید سیزگیره رو مرمون آه او مملک چه هستم؟ من اگم توز
yana gap so'zga qolasizlar. Hali biz hali bir mavzularga o'tmadik, hali o'tamiz. Hozirlikcha muxlislarning fikrlaridan bo'shab olamiz. Qanday mish-mishlarga oydinlik kiritishni xohlaysizlar deb. Bizda to'g'risi juda ham ko'p mish-mishlar bo'lgan. Mish-mish bo'lgani uchun biz oydinlik kirgizmaymiz, nima qilamiz? Chunki bu oddiy bo'lmagan gaplar-da. Kechki ovqatga taklif qilardim. Sizdek chiroyli aktrisa bilan deb ota Dilmurod Hojiyev. Qatki. Qutbiddan Yekaterinburgdan salom yo'llamoqda sizlarga. Savolim Azamatga demoqda Parpiyeva Saboxon. Shahzoda Muhammedova bilan munosabatingizga aniqlik kiritsangiz, rostdan unashtirilgan edingizmi? Nima qildim men? Rostdan unashtirilgan edingizmi demoqda. Keyingi savol edi. Unashtirish. 26 yosh bo'lmanki, hali ham otam bilan onam bitta qiz uyiga qadam bosganman, sovchi bo'lib unashtirish bu yerda tursin. Bilmadim. Endi bu muxlislarni gapidir yo kimdir shunaqa deb chiqadi. Siz nima deb eshitgansiz bu borada va sizda qanaqa taxminlar bor, Sog'diyon? Tilga ehtiyot bo'lamiz. Xo'sh, avvalan bor. Siz ham eshitdingizmi shu gaplarni? Unashtirilmaganidir lekin. Chunki Azamat qizlarni mavzusida har doim birinchi bo'lib men bilan sirlashib. Har doim birga biz sirlashganmiz, maslahatlashganmiz. Kerak bo'lsa men bularda endi katta bo'lib turibman, ukamga suyangan, chunki men har doim aytaman, Azamat meni ukam. Chunki meni uyimda ukam yo'q, akam yo'q. Shuning uchun ukamdek qaraganman. Chunki bu inson meni jigarimli odam. Gaplashganimizda aytardiki, Sug'diyona endi opashka deydi, erkak. Opashka bilmayman. Siz nima deysiz? deylardi har doim. O'shanda Azamat, hayot sizniki. Men sizga nimadir aql o'rgatadigan darajada men yoshim katta, yoki tajribam ko'p qiz emasman. Shuning uchun o'zingiz qarang. Har bitta vaziyatda iloji boricha ikki tarafini o'ylab, keyin bizni qadam bosardik. Ko'pincha. Lekin bu situatsiyada, bu vaziyatda, bu vaziyatda azgina chalikash, tushunmovchiliklar ko'p bo'ldi. Chalikashuvlar ham ko'p bo'lib ketdi. O'shaning uchun men yana bir marta amin bo'ldimki, ayol kishi o'zini nazokati bilan, latofati bilan chesi nima deydi? To'z haqparvarlik, haqqiylik, rostgo'ylik bilan haqparvarlik. Erkak kishini ushab qolalar ekan-da, mana shu narsani men ko'rib bildim. O'shaning uchun biz nimaga bu keyingi mavzuga, keyingi savolga to'yotganimizki, yopilgan qozon yopilguncha qolsin. Biz xohlamaymiz ortiqcha qanaqadir gap so'zda bo'lishini. O'tadigan narsa o'tib ketdi. Nima qilamiz? Mana hozir intervyu davomida ochilyapti. Munosabatingizlar opa uka sifatida. Munosabatingizlar lekin Nozima sizlar juda chiroyli juftlik bo'lasizlar degan bir taklif ham bildir, mana ko'rdinglarmi? Tomoshabinlarga qanaqa go'zal juftlik sifatida ko'rinasiz. Mana gapiring. Biz hozir ham shunday chiroyli juftlikmiz. Lekin kinoda. Sizlar bizani hayotda ko'rmagansizlar, qanaqa juftlikligimizni. Kinoda ko'rgansizlar bizani. Kinoda ko'ringlar faqat juftligimizni hayotda shunaqa yaqin, juda ham bir-birimizga yaqin o'rtoqligimizni ko'rasizlar, do'st. Demalar mana shakar. Soni bermadingiz-ku, Azamat. Ha, mana shunaqa. Yana juftlik. Qiz bolalarga juda chiroyli iltifot ko'rsatishgan. Endi men bechora ko'kcha. Qana romantika. Bo'ldi, 3 ta solaymi, so'g'di? Tirishdim bo'larmidi. Rahmat. Xursand bo'ldim. Xo'sh, javob berdingiz demak. Da, javob berdim. Hasan Kazimov, salom. Qaysi saytdan pulini to'lab ko'rsak bo'ladi sizlarning filmlaringizni? Chicago'dan salom. YouTube'dan ko'ringlar. Yo'q, bizdan 2. Qaysi abinam 2 ni yo'q. Ko'rmaysizlar. Buning uchun platni qanaqa qilishingiz, platni saytga qo'yishingiz kerak. Hozir Qaysargina 2 filmni hech qanaqa saytdan ko'ra olmaysizlar. Xudo xolasa 2 kun, 3 kundan keyin Rizanova saytida bizani reklamalarimizni ko'rasizlar. O'shandan ozgina ma'lumotga ega bo'lasizlar. Keyin o'sha premyeramizda bizga ko'rsatuv qilib tayyorlab yana
uchali zanavor saytiga boramiz. Undan keyin endi bilmadim qachon panoramada odam kelishi to'xtatib qo'ysa, keyin ko'rish sizga nasib qiladi o'shanda. Mana qaray, e'tibor bersam, rosa aylantiryapsiz, chunki shirinligi erishi uchun, mana shu qandni erishishi uchun ancha aylantirasiz. Mana davom etamiz, davom etamiz. Kimdir shu boshingizni qattiq aylantirgan paytlarni eslaysizmi? Shunaqa da. Manoda. Kim mana boshladi? Siz o'zingizni boshini aylantiradi. Siz mana uni qanaqa-qanaqa yo'qqa poledeniyali qizga chiqarib qo'ymang. Erkak qiz, erkak odam haqida gapirmayapti. Lekin haqiqatan ranglar juda mos tushgan bir-biriga. Yana bir marta buni eslatib o'taman. To'g'risi to'yimizga tikdirib oldim. Mana. Kinoda. Siz bo'lmaganmi? Men oxirgi Zubayda Hamroyeva, demak, Azamat yuzlanmoqda. Savolim Azamatga, Shahzoda bilan munosabatlaringiz haqiqiy bo'lganmi yoki PR-ga shuncha yurganmisizlar? Men PR-ga deb eshitdim. O'zingizdan ham eshitaylik demoqda. Birinchidan, men erkakman. Erkak insonlar oilasida tug'ilgandan otam haykallarim ko'chani bir o'zini hech qachon xafa qildirmagan odamlari qanaqadir qiz bilan bitta PR bo'lish uchun yurmayman. Mo'sh ulaman bilan PR qilish uchun gaplashgan bo'lishi mumkin, lekin men qishni mana hech qachon PR qilmayman. Demak, Hamroyev o'ziga aniq javob oldi deb o'ylaymiz. Javlon Hasanov Ezidiyo restoranining yonidagi avtoulovlar turar joyidan salom yo'llamoqda bizga. Salomat bo'ling. Yaqinimizdadir, uzoqimizdadir, yerning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu bizning mottomiz edi. Nodirbek Isanov, Azamat Ahrorov Notanish qotil filmingiz Baron filmiga raqobatdosh film bo'ldi deya olasizmi? To'g'risini namas, buni rejissyorlar hal qilmaydi, buni xalq hal qiladi deb o'ylayman. Kimgadir Baron, kimgadir bizani kichkina bo'lsa ham o'sha Notanish qotil filmimiz yoqar. Bu o'sha tomoshabinni o'zi bizga shunaqa savol yo'llayaptimi? Biznasht o'shani tenglashtirgan qaysidir bir ma'noda. Bu bizani yutug'imiz. Tushunadi. Dilmurod Hojiyev, rahmat. Kechki ovqatga rozimilar demoqda Dilmurod Hojiyev. Buni o'ylab ko'rib keyin aytasan suhbatni. Biz birgamiz. Demak, kechki ovqatga ham birga borasiz. Ha. Demak, Janubiy Koreyadan Isoq Mo'minjon salom yo'llamoqda. Biz yaqinda boramiz Koreyaga. Chinoda Shahzod Shojalolov, ijodingizga omad va rivoj tilayman. Jasurbek, sizga ham Allohning nazari yor bo'lsin demoqdalar. Los-Anjelesdan yana salom. Qarang, bugun bizni Los-Anjelesdan juda ko'pchilik tomosha qilmoqda. Bu kechda menimcha sekin xurjim bilan Los-Anjeles tomoniga Hollywood tarafga yo'l olasiz. Ketib qolishimga ozgina qoldi. Shuni qolgansiz. Ringga bir ikkinchi. Oxirgi ergashib bir balki mantiqan javob berasizlar. Sizlar opa ukamisizlar yoki sevishganmisizlar demoqda. Menimcha bu suhbatimizni boshidan beri kelayotgan savol biz tutishgan qiyomatli degan so'zni menimcha juda ko'pchilik insonlar biladi. Biz qiyomatli opa ukalarimiz. Qoyili. Talant Razzoqovich aytmoqda, shu filmdagi, ya'ni Qaysargina ikki film, mana orqadagi, demak. Orqadagi reklama bannerga nazarimiz tashlaymiz. Qaysargina ikki. Azamat Ahrorov barcha Razxon. Menimcha mana shu qiz kelajakda juda katta mashhur aktrisa bo'ladigan qizga o'xshayapti-yo. Chunki bu qizni men olib chiqdim birinchi bo'lib. Ishimizga qaraganda bu qiz So'g'diyonaning qarindoshi. Yo'q, bu mana bitta Nazokat Hamidullayevning o'rtog'im bor, o'shani qo'shnisini qiz. Unda qana qilib sezdingiz iste'dodi borligini? Azamat, siz rejissor sifatida. Bu shunchalik darajada bu qiz bilan syomka qilish bir tarafdan oson, bir tarafdan juda qiyin kechgan. Oddiygina bitta ko'rsatganimdek uxlaydigan joyi bor edi. O'shani 4,5 soat o'ynatib, charchamaydi. 4,5 soat syomka qilib kutganmiz uxlashini. Markdagi epizodlarimiz bor edi. Juda ham shirin, talantli qiz. Demak, aynan shu film haqida to'xtalganimiz sababi keyingi savol aynan shu film haqida va shu filmga bog'liq ayrim suratlar haqida. Bu suratlarni, demak, ushbu suhbatimiz, ya'ni streamni e'lon qilish tarafasida ham men muxlislarga taqdim etdim. Ya'ni qo'shtirib ichilayotganda juda ham yaqinlashilgan suratlar desak bo'ladi. Menimcha bu suratlar ijtimoiy tarmoqlarda juda katta, demak, muhokamalarga sababchi bo'ldi. Shulardan mana
Talant Razoqovich so'ramoqda. Bemalol javob berishingiz mumkin. Uzr, ming bor uzr, kechirasiz. Yo'q, men bezov qilishingizni o'tishib qoldim. Bu suratlarga men o'zim oydinlik kiritsam, chunki men o'zim rejissyor bo'lganim uchun bu suratlarni qanaqa darajada chiqishi. Yo'q, savol o'qib bermadim uzr. Shu filmdagi rolda quchoqlashishlarga qanaqa qaraysizlar? Oila a'zolaringiz qanday fikrda? Endi bizlar necha yildan beri opa singil mas'ul. Opa uka bo'lib, yo'q, akasi singil bo'lib yurganimizdan keyin bizlar ham misol uchun bizga kim bilandir munosabatda qisa bo'lgan bo'lsak ham, Sudiyonadan rashk degan narsa yoki mendan rashk degan narsa qanaqadir bizga birga 4 kishi o'tirgan joylarimizdan bor bizlarda unaqa qanaqadir boshqa ma'no beradigan hech qanaqa o'rtamizda narsa bo'lmagan. U rasmda tushib paytida bu show biznes, bu kino bizga endi to'g'ri o'zbekcha qilib, oddiy qilib Sudiyonani u burchakka qo'yib qo'yib, men o'zim bu burchakka qo'yib qo'yib, o'rtada qaysarginam deb yozib qo'ysam ham bo'lardi o'sha qaysidir ma'noda boshqa kinolarga o'xshatib. Lekin bizga kinomizni o'zi ichki mohiyati, gaplari, zamonaviy hayot tarzi, menimcha bu men noto'g'ri deb hisoblamayman. Har kim o'z fikri bilan, har kim o'z qarichi bilan o'lchaydi buni qanchalik darajada. Buni o'ziga yarasha muxlislari bo'ldi, juda ham chiroyli rasm chiqibdi. Haqiqatan ham zo'r bo'ldi. Lekin bir odam ichidan kirib qidiradigan insonlar ham bo'ldiki, shunaqa ham rasmga tushadimi deb. Bizlar bunga ikkalasiga ham bir xil qaraymiz. Bu kino, bizga kinoda mana ko'rib turibsizlar qanaqa munosabatda bizlar bir-birimiz bilan. Sug'diyona ushbu film qaysarginam ikki tomoshabinga nima bera oladi deb hisoblaysiz? Uzr jasorat deb mana shu surat bo'yicha men ozgina qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Bugungi kunda insonlar orasida mehr, oqibat, iliqlik degan narsa juda ham kam. Ko'cha-ko'yda o'tib ketadigan bo'lsak, aksariyat qizlarimiz yoki bolalarimiz bir-biriga turtilib ketsa, kechirasiz o'rniga, ko'zingga qarasang bo'lmaydimi degan gap so'zlarni eshitamiz. Yoki bo'lmasa qizlar bir-biriga biroz suzilgan, xiyol suzilgan qilib, esa qotirib o'tib ketishlari ham boshqa narsalar. Bugungi kunda insonlar men hozir aytib o'tgan mehr oqibat yo'q payt sal dolzarb bir muammo bo'lib turgan paytda insonlar ichidagi barcha negativni chiqarishdi bizga. Biz ko'rdik. Ilohim og'ir kunimiz bo'lmasin. Deylik men shuni qo'shtirnochida sal og'ir kunim bo'ldi desam ham adashmayman. Bu surat tarqalishining o'ziga yarasha tarixi bor. Ma'lumot o'tib ketdik. Juda ham katta bu sabablarga. Chunki bu surat 3 ta insonda bor. Rustam Meliyevda, Azamatda, 2 ta insonda, hattoki 1 ta insonda bor edi bu surat. Buni suratda biza odamlarga qachon qanaqa darajadagi banner qilib chiqarish niyatlarimiz bor edi, lekin bizani dushmanlarimiz deydimi yo ichimizda o'zimizga do'st bo'lib yurgan dushmanlarimizni chiqarib yuborishdi. Hali ularni qo'lida yana qanaqadir suratda bo'lishi mumkin. Ertaga shu intervyudan keyin ham qanaqadir suratlar chiqib ketsa, bu ochiq oydin bitta insondan chiqadi. U albatta mana rasmlarimiz chiqarib yuborgan insondan chiqadi. Bu taxminmi, shubhami? Bu shubha emas, aniq bu fakt. Faqat bu u insonni bizga u insonga nisbatan biz o'zimizdan negativimizdan chiqara olmaymiz. Alloh insof bersin, omadini bersin. Nimagadir dabitsa qilmoqchimi? Gap bo'lsin, omadini bersin. O'zi vaqt soati bilan elani elab qo'yadi. Elab qo'yadi hamma narsani. Ya'ni bitta narsa o'sha mahal men ijtimoiy tarmoqda bugungi kunda eng avj olgan Instagram jurnalistlarga ozgina murojaatim bor. Har bir masalan o'sha mahal, o'sha savollardan sizga murojaat qilganimda Sug'diyona to'g'ri savol beryapsiz deb ham aytganingiz. Menimcha qanaqadir surat kelishi bilan sразу Instagramga qo'yish kerak emas. Menimcha ozgina kuzatish kerak. Menimcha masalan men buni qoshuvni biladigan bo'lsam, qoshuv qatdan kelgan, nimadan tanlangan hammasini bilaman. Keyin men savlaha qilib qo'yishim mumkin. Hech kim so'ramadi, o'ylamadi, bu nima, bu unaqa, bunaqa yozib. Bizani fikrimiz bilan qiziqmadi ko'pchilik. So'ramadi. Ey, baraka topgur, suratni ko'rib turibsan. Chunki, ha, to'g'ri, men turganimda quchoqlab olsam, o'qib olsam, men bularni quchoqlamaganman.
qo'lim yelkalar turganda men Rustam Melikovga, chunki men odatim bor, men naqa turadigan odatim bor. Men Rustam Melikov gapirayotganda men ularga qarab qolganman. Buni biz o'zimiz kinochilar, suratchilarning tilida nyudashi kadr deymiz, to'g'rimi? O'sha narsani bizga qurol qilib ishlatdim. Bizani birinchi bo'ladigan bitta gap bu surat bizani yaxshi o'sha xalqqa noto'g'ri negativ bermaydigan suratlarimiz qolib, shu nyudashni kadrlar ham bo'ladi. Bilsangiz, fotosessiyada 1000tacha kadr bo'ladi. O'shandan 5ta 6tasi yoki bo'lmasa 10ta 100tachasi yaxshi kadrlar bo'lib saralanib, ajratiladi. 900tasini o'tkaziladi. Bu surat udalit qilinadi papkadan. Но биз оша 900тадаги расмлардан ичидан нюдашни кадр қилиб, уни тегида оша танқид ўзи дейдими ё бошқа қайсидир сайтга, манга ўзи танқид ўзи, ўзи ҳам ёзди, окей, узур, унақа кимдардан келиб қолди, ман билдим дедим, кимдан келганда етишди бошқа. Лекин у расмларда биз нега ҳамма сирни билади, Суғдиёна ака. Бу истерический смех деган. Энди нима деймиз, Жасир ака, одам ўзида бўлмаса. Etomano agar kimdir qaradi bizga soxta emas, bizga borimizcha ko'rinamiz. Yo'q, voy, yo'q, buyolar, yo'q bizda. Bunda ham, manda ham hech qanaqa yashirib narsa yo'q. Har doim shunaqa samimiy qolinglar. Oxirxon Koreyev sizga Amerika Qo'shma Shtatlaridan alohida salom yo'llamoqda, Sog'diyona. Yashang, Anor Akbar uzr qo'pol yana qiz ekan, lekin Azamat o'zini bosib olgan yigit ekan deb aytsa, kimga nima yoqadi? Sevich Kazimov, savolim Ahrorga Gerbalayev mahsulotidan foydalanasizmi? Gerbalayev. Qarang, Farruh Bulatov aytmoqda, Koreyadan ham rosa ko'pchilik onlayn tomosha qilmoqda, salom ayting demoqda. Salomat bo'ling. Hozir juda ko'p televizor ko'rmayapti, lekin bizning streamimizni tomosha qilayotganiga shubha yo'q. Azizlar, tomosha qilishda davom etamiz, hali qiziq oldinda. Demak, Janubiy Koreyadan salom, savolim Azamatga. Hayotda nimani yo'qotishdan qo'rqasiz? Yoki kimni demoqda Zohir? Hayotda ota-onam, boshqa hech kimni yo'qotishdan. O'sha oilam, yaqinim, Behruz ukam bor, Suriyona mana yonimda. Judayam, men o'ylardim, kimdir ota-onadan tashqari bo'lgan odamlarni kimdir yo'qotsa hayot, nimadir bo'lar, hech nima bo'lmas ekan. Hayot. Yo'q bo'lgan odam yo'qolib ketar ekan, lekin ota-ona eng anaqasi o'sha haqiqiy radnoy deydi-ku, haqiqiy yaqin qon degan, do'st degan odamlardan bitta-ikkita o'rtoqlarim bor, o'shalarni yo'qotishdan qo'rqaman. Ilyosxon Muxtarov Braziliyada yurgan andijonliklardan savol beradi. Xalqimizni nazardan qolishdan qo'rqaman. Eng muhimi sizga tushgandan xursandmiz. Endi menga odam anaqa oila degan ma'noda keldi deb o'yladim. Savol. Tushunarli. Braziliyada yurgan barcha andijonliklar nomida Ilyosxon Muxtarov salom yo'llamoqda. Ko'p ta'kidlashdi opa-uka deb, lekin ikkalasining munosabatlaridan sevgining ifori kelib turgandek deb mavjuda Saidazim va xulosa qilmoqda. Azamat Aqrorov yoshsiz hali, aka, okay, kelajakda Baron filmidek filmlar chiqarishingizga tilakdoshmiz, ishlaringizga omad. Janubiy Koreyadan salom demoqda Isanov. Rahmat. Assalomu alaykum Turkiyadan demoqda Hamrayeva. Demak, Dilmurod Hojiyev, Jasurbek, bu kino hammasi zo'r, kim qanaqa o'ylasa o'ylayversin demoqda. To'g'ri. Hojiyev. Tushungan kino muxlisidan. Emin Agalarov fikrimga qo'shilmoqda, ajoyib juftlik demoqda va Sankt-Peterburgdan sizlarga salom yo'llamoqda. Izzatilla Ibragimov tomosha qilishni boshladi, O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist. Assalomu alaykum demoqda Muhammad To'xtasinov. Dunyoda yomonlar, hasadgo'ylar ko'p, ularga e'tibor bermanglar deb sizlarga maslahat bermoqda. Hikmatilla Azamat Aqrorov, savolim Jahongir Ahmedovning yangi kinosi Misrda olinayotganda Shahzoda siz bilan rol o'ynaganda g'alati holatlarni videosini Instagramda qo'ydi. Sizga behurmatsizlik qilgandek munosabatingiz demoqda. Chunki mana odamlarni o'ziga ham intrigalar va shov-shuvlar kerak. To'g'risini aytadigan bo'lsam, 2009-yildan beri shu kinoda kattami kichikmi rol o'ynab kelayotgan bo'lsam, mana hayotimdagi eng yoqimsiz jarayonlar o'sha filmda o'tdi. To'g'risi. O'tdi. Juda ham
کمچیلیده کپده پارتنر استفاده ده لیکن یخشه ارتا بولیاری پتی اکتا جاو لده خزر قزرگه قرورگیان شونه که ویدیو ده من با نمدر اچروات کنده خزر قرورگه تکید کن جاو لده بوده باشقه یا با مثلا بلنه همون شپاید ایچی ده قنه قدر خلق تل دیده دیگن مخلیسنه لطه قلیه که برنه سا ایسیت اینگیز یا مازه مازه که بیشی افسیز مارکون زر اکن بله اسم میدیم بیتی اکتا سیوم کلی لیکن من ده سیزلرگه من توشکن ریستران ده مخصوص شرلیک توشکن نامه بلسلن من اما دیم نام لنده سلامت بولیم شرن شرن میمیدیم نامه قیسرگینم دیم نام لنده کلیک شنقه نام بیره قولیدیک قیسرگینم تطب کورسل و فکر بلدرسل مشهور دیت کورسل مخشومن عزیزلر من بزن آلدم زیان فکرستن احمد سیزگیم موت تامز نیستت بوتمن سیز یر شرن قیس نقطه سا بورشمزدن قطی نظر بز بر نقطه دو چرشمز و بز نگه ریال چرشو منزلمز تشکن پیلس میخمخانه سک تشکن ریسترانه الله خودم این داشتری بلدرمز و دمک صورت که آرش گروخه ایسا پانراما ویدیو ستودیو ایسا دوامی تانوز بزا اونا که قلد قاشد ویدیو لگه یورا بزا چونکه من قنق درجه ده خرکترم قنق کم نه قنق من کورسو ده من نسم اونا که ویدیو لگه کب ده من ده من لیکن بری این چاچرت من جخان بر احمیدت بلن اشلگن من جدا خورسن من سم میگه برمیس شو ای 12 kun syomka jarayoni bo'lgan bo'lsa, hatto ki bitta kadr ham men uchun cho'zilmadi deb bilaman. Biz syomkamiz 8 kun, 7 kun tugash kerak edi, cho'zildi. Cho'zilishining sabablarini juda ko'pchilik yaxshi biladi. Chiroyli Azamat Qahhorov Nyu-Yorkdan salom yo'llamoqda, Muhammad Tojikistondan sizlarga salom yo'llamoqda, Shumo Nazmiy demoqda. Azamat bilan Azamat Qahhorov Nazmiy to'to Nazmiy ko'robajoni. چنارلی زاخت عبدالقاطف انسانلارنم دمک سینگه بولگن مناسبت یخش بولشن استسن اولارنه تنقید کلشن بس کن اولارنه خطالارنه ایتما شون چه اولارگه نمونه بولده ایشده تنقید که مناسبت اینگیز عزیمو با بو سوالگی بای من آدمی کرو بودو کتدم اورنی تنقید بوسم بجام ده اورگن من گلم اورگن کتدم دیکن اورنسز تنقید بوسه نه فقط من بلکه باشقه بر سندکار بلکه شاخم سندر باشم سیز چی؟ سیز ما تنقید عادت سیزنه قیزی چه خطر گیزه تنقید کلشده؟ بیتا نرسن های دیگم بوسم تنقید بو نمه تنقید من سیز تنقید کسیز بزن فیلممزده بزن فیلممزگه یترلی درجه ده فکر بلدره دیگه اخل بیگه انسان سیز بزن تنقید کلده دیگه آدمله کینو یز یخمده من منقه چشب قاب سیز bu tanqidga kirmaydi bu ichi qorali ko'rolmasligiga kiradi yo biza tanqidni tushunamiz bizada teatral institutda shunaqa dars bor teatrshunoslik kinoshunoslik bor tanqid deganda o'sha haqiqiy tanqidchilar bor o'zi tanqid qiladigan o'shalarni tanqidga to'g'ri qarayman lekin oddiy manda mana bunaqa rasm chiqib qoldi hamma u tanqidga uchradim va bunaqa rasm chiqib qoldi buni o'ziga yarasha sirlari bor endi buni tushungan odam o'zi ko'rib tushunib oladi lekin bu bizada tanqid judayam ko'p keraksiz tanqidlar manga bitta inson bitta chiroyli fikr bildirdida biza hammaga fikr berish imkoniyatini yaratib qo'ydik instagram saytimiz orqali yo bo'lmasam Facebook orqali. Bu degani o'sha insonlarning ichidagi qora g'ayr niyatlarini senga sochishin degani emas. Biz faqatgina yaxshi niyatlar, yaxshi fikrlarni bilish uchun yoki eshitish uchun biz rasm qo'yib, tagidagi kommentariyaga javob qaytaramiz. Biz tanqidni tushunamiz, lekin noto'g'ri tanqid tushunmaymiz. Tushunarli. Juda ko'p gapiryapman. Yo, juda yaxshi bo'ldi. Nastya Pustamovna, assalomu alaykum, salom azamatga. Dilnoza Qubaymani professional aktrisa deb sanaysizmi? To'g'ri. Va 2007-yil, 2008-yil edim, adashmasam Dilnoza Qubayeva birinchi bo'lib o'sha aktyor aktrisalardan Dilnoza Qubayeva bilan rasmga tushgandik. Men ularga teatrda ishlagan paytlari shokolad olib boradim. من از شکلاتی دیدم که شرلیگیم تاتک کرد بیمار گپرشیز میکنم اوش خاطر لاری است دیت داره یورامان دیگه باطل بیارد از اگر دیگه نبودیم
aytdimmi avval? O'shanda o'shanda nimani Dilnoza Kubayevani kuchli aktrisaligini o'sha payt bilganman. Qaysi jihatidan? Teatrda rol o'ynagan paytida bilganman. Teatrda andishali kelinchakimda adashmasam qaysidir bir ajoyib andishali kelinchak. O'shanda juda ham haqiqiy bizlar bilan kulib shoshib, rasmlarga tushib gaplashib, men endi birinchi o'sha san'at dargohiga olib kelgan To'ray Farox degan inson bor edi. O'sha odam bilan borgandik oldiga. Tushunarli. Bu yo'lga tezlashamiz sizlar, juda savol beradiganlar ko'p va fikr bildirasiz. Hali oldimizda Insta Live turibdi sizlar. Shuni inobat ko'ramiz va tezlashamiz. Kelishdingmi? Juda ham tez. Ajoyib juftlik. Och pushti rangli juftlik deb nom berdim. Mana bugun men. To'g'ri o'tiribdi. Menga yoqdi. Balki kelgan nimadir, lekin qara. Demak, siz Dilnoza Kubayevani ko'rishni orzu qilasizmi? Boshqa o'zingiz uchun ideal sanaydigan aktrisangiz bormi? O'zbek yosh o'zbek aktrisalari ichida. Bizani o'zbek kinoda har bitta aktrisa, xoh u tanilmagan bo'lsin, boshqa bo'lsin, har bitta inson o'zining o'rni bor. To'g'risini aytish kerak. Kimgadir o'xshash kerak, kimgadir o'xshashni hech qachon xohlamaganman. Men har doim o'zimni yayim bo'lganman. O'zingiz meningiz bo'lgan va yaratolgan. O'sha men oldin maqsadim bo'lgan. Men agar shu insonning yo'lini bersam menga, u insonga o'xshash emas, balki o'sha insonning yo'lini bersam menga, men albatta xohlayman. Ravshanjon Karimov, assalomu alaykum, Tojikistonning Tursinzoda shahridan. Hobbilaringiz nima va kitob ham mutolaa qilib turasizlarmi? Oxirgi kitobim Nahotki. Bu shaddodligingizda hech kim kitob o'qimasa kerak deb o'ylagan bo'lish tabiiy. Men ruscha kitob o'qidim-da. Nomi esingizda yo'q. Nomi esimda faqat uni ayta olmayman. Yaxshi kinomas. Kinosi, kitob yaxshi kitob emas. Yaxshi kitob emas. Uni nimasiga farq? Uni nimasiga qara farq qilasiz, yaxshi yomonligini kitobni? Nator tushunishmasin, 50 dadek servani o'qidim. Yaxshi kitob, yaxshi kitob. Mayli, bu nima tomosha bo'lmaydi, o'zi o'qib chiqish kerak. Ya, lekin men yo'q bir 5-cha kitob o'qiganman. Nechtachi? Lekin to'g'risini aytadigan nechtachi? Aldo emas u. Xohlasanglar, mana oxirgi o'qigan kitobingiz. Oxirgi o'qigan kitobim Napoleon Hillmidi yoki Carnegiemidi o'sha. Men oxirgi paytda men bir kino ko'p ko'radigan bo'ldim-da, lekin psixologik kitoblarni ko'p o'qiydigan bo'lib qoldim. Mayli, oxirgi ko'rgan filmingiz. Oxirgi ko'rgan filmim kecha mana Dangal bo'la qolsin, hind kinosi juda ham yoqdimi? Yoqdi. Qanaqadir yo'lda otani, haqiqiy otani Amirxon ijrosidagi yangi filmdagi haqiqiy otani ko'rdik. Hobbilaringiz? Mening hobbim fitness, agar hobbi deyiladigan bo'lsa. Tushunarli, sizniki? Mani o'zim 10 yillik kasbim. O'zbek tilida chiroyli qilib aytganda sartarosh. Zamonaviy tilda make-up artist deyiladi. Bugungi kunda kelina obrazida va oqshom obrazida ishlayman. Xudo xohlasa bir katta-katta brendlarni boshlaganman. Go'zallik nimalari bo'yicha, ishlari bo'yicha. O'zingizning go'zalligingiz bo'yicha kim shug'ullanadi, sir bo'lmasa? Hech kim. O'zingiz. To'g'risini aytaman, yuzimni hali ishlasa qilmaganman, botoksdan boshqa narsa qildirmaganman ishlasa. Faqat onam aytganlar. Ona bitta sirni sotmay hamma shunday qiladi. Mayli, chiroyli bo'lsin. Hamma chiroyli bo'lsin. Men uni bir kimdandir bekitib nimadir qilishni xohlamayman. Hamma ayollarimiz qancha chiroyli bo'lsa, shuncha yaxshi. Odam ichi qancha go'zal bo'lsa, shuncha yuziga uradi. To'g'risi-da. Ko'k choyda mazza qilib ichinglar ayollar. Qora choyga yopishmanglar. Qora choy yuzga dog'lar chiqaradi. Ko'k choy ichinglar. Ko'k choy men paketchiklarga olib turib, ko'zingizga qo'yib qo'ysanglar, ko'zingiz nurafshon bo'ladi. Mana tekin maslahatlar. Tekin maslahat reklama hisobidan azim va anaqa shotimni jo'natib yuboraman. Yo'q, shot jazragan shotlarga siz jo'natib yuboring pulni. Hozir jazragan reklama qilyapsiz. Mayli, bo'lishamiz. Kelishamiz. Bo'ldi. Ikkovingiz ham juda chiroyli va bir-biringizga mos partnyorsizlar. Demoqchi Umidaxon Rahmatova, hayotingiz ham shunaqa davom etsa xursand bo'lardik degan bir ilohim aytgan. Tilak bildirdi. Shahzoda bilan kinoda ishlash osonmi yoki yoningizdagi go'zal qiz bilan? Rostini ayting, demoqchi Muhammad. Lekin ham biz bir kunda kino jarayonida to'g'risini aytadigan bo'lsam, men ham rejissor sifatida, ham aktyor sifatida
balki bizani o'rtamizda bo'lgan muammolarni ko'pchilik o'rtaga qo'yib savol berayotgandir. Yo'q. Men to'g'ri tan olaman, ikkalasi ham yaxshi aktrisa sifatida, lekin bizani ishlagan kinomiz mana 3 filmda Shahzoda bilan ishladim. Mana 3 film faqat bittasini tomosha qildim. Qaysargidan bir tomosha qildilar, hali 2 filmimiz endi ekran yuzini ko'radi. Lekin Shahzoda bilan ham, yo to'g'ri, Shahzoda bilan ham 3 filmda o'ynagan ekanman, asaloyi. Lekin Suriyona bilan qanchalik o'xshashlik. Do'sti bilganingiz, opa deb bilganingiz bilan 3 filmda xalqaro mish-mish tarqalgan aktrisa bilan 3 filmda qanchalik o'xshashlik. Shu joyda nuqta qo'yamiz. Rahmatilla Sharipov, mashhur dizaynerlardan biri yozmoqda, klassni pidjak. Menimcha ko'pchiliklarga ham aytmoqda, этот розовый свет в тренде. Qarang. Mana umuman uslub jihatidan uslub ketidan qo'yasizlarmi? To'g'risini aytingmi? Nima? Men yo'q. Mana moda orqasidan qo'yamiz. Yo'q. Nimaga? O'zimga yarataman. O'zingiz yaratasiz. O'zim svetdanligini o'zim tikuvchim bor, kostyum shun kiyadigan bo'lsam. Va buyurtma berasiz. Men hech qachon borib magazindan kostyum shu bo'lar ekan deb kiygan odamman. Mana bugungi libosingiz haqida gapiring. Bugungi kostyum. Bugungi kostyumim haqida bu 2014-yil adashmasam Yuragim seniki filmini premyerasida tiktirganman. O'shanda bir marta kiygan edim. Yana undan keyin 2-3 marta mana endi hozir majbur bo'ldim. Sizchi sakdiyani? Bir xil bo'lib qoldik. Bir xil bo'lib qoldik, to'g'ri. Modam orqasidan qovalamayman desam, salat to'g'ri bo'lishi mumkin. Chunki masalan, bozor rastalarida ham modaga qarab qo'yiladi. Yarashgan oq kiyaman. Yo, agar mabodo razmerim bo'lmasa borib tiktirishim mumkin yoki nimadirlik qilishim mumkin. Lekin modaga qarab jo o'lib qolib ketmayman. Lekin garderobimda faqat och rozovi, yo, och pishdi, och havori, och rang. Svetli rang. Asosan och rang. Bu demak qalbingiz holatidan ham bizga darak beradi. Har doim shunday qoling. Azamat Habibulla Nizomovning shogirdimisiz? Men ham shogirdiman demoq Toybek Ahmadjonov. Habibulla Nizomov shogirdlarimdan, hozir ham shogirdda ustoz deb tan olaman. Endi ustoz deb tan olingan odam bizga ustoz bo'ladi, shogird bo'lamiz. Hozir kecha kunduzda Nizomov, lekin Hamid Nizomov shogirdiman. Nizomovlar atrofidasiz, xullas kalom. Sog'diyona, siz kinoda kim bilan partnyor bo'lishni xohlaysiz yoki orzu qilasiz, muhtaram Ravshanjon Karimov? Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, kino Ojiz kinosida Ali Otajonov bilan bo'lgan. Ha, unda ham yaxshi juftlik bo'lgan, lekin unda ko'pchilik aytganki, yoshi katta bo'lib qolgan, ulug' qolgan degan gap so'zi bo'lganda, o'tta aprovdaniyasi bor. Ikkalasi kursdoshida chet elda degan. Bugungi nafrat filmimda Sanjar Matkarimov, mashhur o'sha estrada filmida Ruxshonaning qasi, turmush o'rtoqlar klipmeyker Sanjar Tursunov. Ular bilan ham yaxshi o'ldik. Keyingi Qaysarginamda Azamat bilan o'ynadim. Azamat bilan to'g'ri biz unda masalan yengilroq rolni o'ynadik desak bo'ladi. Lekin Amiranni, Amiran filmini yeng olgan. Mamniqi meni bu darajada kashf qilgan ikkinchi rejissyor ko'rdim. Chunki Laylo Oymisan klipida meni Muhammad Ali Iskandar aktyorlik jihatim ochgan. Bu filmda ham partnyor, ham rejissyor sifatida Azamat Afroq haqiqatda menga chunki men oldin har bir dor og'ir rollarimni hammasini yig'lashim kerak ekan deb ichimda his qilib o'ynamagan. Lekin bu gal menga shunaqa vazifa berganida hatto fatli aktrisam bo'lib juda ham shu insonni hurmat qilaman. Miyasar Berdoqulova degan opamiz bor. Miyasar opam bilan o'ynaydigan sahnamizda Azamat menga shunaqa topshiriq berdiki, to'g'risini aytsam, qo'pol qilib aytganda o'tladim mazkuni. Keyin endi haqiqatan o'qimaganman. U ayba to'g'ri. Keyin meni oldilarda chetga. Shunaqa tushuntirib berdilar, o'zlari yig'lab yubordilar. Endi bu Miyasar opa bilan Azamat ikkalasi menga o'sha narsani singdirdi. His qilishni o'rgatdi. O'sha vaqt, o'sha vaziyatni his qilganimdan keyin meni aktyorlik mahoratimni oshirdi. O'shuncha
keyingi filmlarda ham men xolirdim shu insonni o'ylash. Tushunadim. Daniel Anderson yozmoqda. Anderson hamma o'z fikrini aytish haqqi bor, haqiqatga tik qarash kerak. Tan oling, bugungi o'zbek kinolari maqtovga loyiq emas demoqda. Bugungi o'zbek kinolari hammasi ham emas. Endi rejissor sifatida men gapiradigan bo'lsam, to'g'ri nima deydi? Xitoy vatcha deydi-yu. O'sha o'zbek kinosi ham 90-ta, 100-ta, 100-tadan oshib kino chiqarib tashlayapti. Biz hozir o'zbek kinosini o'zbek milliy agentligiga bu gap borib tegadi. Men chunki hozir zo'r kinolar olamiz ham demayman, lekin o'zimizga yarasha kino muxlislarimiz juda ham ko'p. Mana 3 million, 5 million prosmotrlar YouTube'da bo'lib turibdi. Lekin bu gapiga jon bor, chunki bizada biza hech qachon borib bolnitsaga borib bitta odamni operatsiyasiga qatnashib, ichini yorib, ko'rib, ochib buni operatsiya qilib chiqmayapmizda, lekin o'sha kino sohasiga, rejissyorlik sohasidan aloqasi yo'q yoki xabari yo'q, hatto rassomlikda ham o'qimagan insonlar kino olib o'shani chiqaryapti. Biza men misol uchun shaxsan o'zim 6 yil o'qiganim qatta qoldi deb o'tiraman, yoki Jahongir Ahmedov yoki Rustam Sadiyevlar bilan birga o'tirganimizda ham bu narsaga chek qo'yish kerakmikan, xalqni tomoshabinni qaysidir miqdorda ikki tarafga bo'lib qo'yayotgan bo'lamizmi deb o'ylayman. Lekin xalq kino deb o'zbek kinoni ko'radi, uni kim olishidan qat'iy nazar o'zbek kino deb aytyapti. Shuning uchun bizaga ham kelib tegyapti o'sha narsalar. Bu narsani o'zbek kino agentligiga yozish kerak. O'sha muxlislar yetadi endi shu to'g'ri kelgan odamning kinosini chiqaravermaydi, to'g'ri kelgan odamlarga o'sha turib olib kinoni kesib yomon holatga keltirib qo'yib, keyin premyera qilinglar deyishlarni qatay bir ozgina bir 10 ta odam yozsa ham qanaqadir bir natija bo'lishi mumkin. O'zgarish bo'lishi mumkin, to'g'risi. Farruh Bolatov Instagramdagi ko'p haqorat qiladiganlarga mana shu yerda chiroyli javob berib qo'yishsin. Jasur aka, siz ham gapirsangiz yaxshi bo'lardi. Bu videoni ko'plar ko'radi demoqda Farruh Bolatov. Farruh, men avvalo keling, men boshlab beraman shu fikrni. Hamma o'z doirasidan kelib chiqadi va mana shu Instagramda yoki Facebookda qaysi ijtimoiy tarmoqda qanaqa fikr bildirayotgan inson avvalo bir o'zini kimligini ko'rsatib qo'yadi. Shuning uchun agar ular tafakkurida, tilida, dilida so'kishdan boshqa, haqoratdan boshqa narsa bo'lmasa, endi hap insonan degin keladi, borku. Shuning uchun bunaqa insonlarga aytadiganim, salgina dunyo qarashlarini oshirib, hayotga qarab, go'zalliklardan bahra olib, insonlarning YouTube'ini ko'proq ko'rib, hasadni bir chekkaga haydab, ichinglarni isloq qilsanglar, menimcha sizlardan ham yaxshi fikrlar chiqadi. Olasizlarmi? Omislab ikkinchi masala, eng muhimi, mana shunday fikrim bor. Yaxshi kino deganda men bugun an'anamizni sal o'zgartiramiz. Muxlislar bizga savol berganda men muxlislarga bitta savol beraman. Yaxshi kino deganda siz nima tushunasiz? Qani o'sha savolingiz, qani bular bizga javob bersin-chi. Qaysi kinoni bizga namuna qilib ko'rsatasiz? Ana o'shanda balki biz sizga xalqqa tayyorib bergan o'sha kinoni olamiz. Instagramda so'kadiganlarga ham men avvalambor kino haqida bitta gapiraman. Mana biz o'zi majbur bo'ldik. Har xil bo'lmadi. Biz 30 ta, 40 ta, 50 ta, hattoki 100 tacha odam bo'lib ketadi. Bitta kino orqasida dublyajchilar bor, dublyaj komanda, ovoz komandasi bor. U yoqda hazirlagan odam bo'lmaydi. Har bitta o'ynagan kadrda ko'rinadigan har bitta odamga bitta odam kelib ovoz beradi. Bizda 2 ta odam bitta odam ikkita odamga ovoz bermaydi. Har bittasiga biz pul to'laymiz, bosh qilamiz. Katta kino yaratamizda o'tirib olib, naqada o'xshamapti degan gap. Yo'q, shuning uchun men majbur bo'ldim, rejissor bo'lganim uchun. Mayli, aktyorligim chetga surib qo'yildi. Men o'zimning Instagram sahifamga melodrama, drama, komediya, boyvik yoki bo'lmasam yana qaysi janr, absurd janr bor. Tomoshabin absurd janrini o'zini tushunmasa kerak hali. Endi men fikrim o'sha janrlarni yozib, qaysi qanaqa film ko'rish xohlaysizlar deb men o'shanga nima deydi, qanaqadir bir so'rovnoma o'tkazmoqchiman. So'kishga keladigan bo'lsak, men so'kadigan insonlarni endi to'g'ri, men sportchiman yoki bo'lmasam qachonlardir bir sport ustasi bo'lgandirman, boshqadir. Men hozir aktyorman, rejissorman. Qolaversa, men bilan urushasanmi, boksga chiqasanmi degan savollar bo'ladi mana kommentarimga, yoki meni so'kishadi, yoki bo'lmasam men anuni, meni yoningdagini deb
Menga atab ularni so'kishadi. O'shalarni men sekingina e'tiboran bermayman, gapirmayman ham, ular bilan teng ham bo'lmayman. Udalit qilib chorni spiska degan joy bor, o'sha yerga tiqib qo'yaman. Sen shuna qilasan? So'g'iyona urushib ketadi. Yo'q. Joy kesin. Men har doim 3 marta yaxshi gapiraman. Odamni dilini og'ritish bu juda ham og'ir narsa. Demak, juda ham sabrli qizsiz. Bosh 3 martagacha. 3 marta yaxshi gapiraman. 4-chi martachi. Sansirab gapirganda ham sizlab gapir. Nimaga biz odam emasmizmi? Yo nima o'sha inson gapirganchalik biz inson emasmiz. Yaratgan hammamizni bir xil qilib yaratib qo'ygan bo'lsa, xoq aktyor bo'lsin, xoq bitta podachi bo'lsin, xoq u quruvchi bo'lsin, kim bo'lsa qadir, biz hammamiz bir xil insonmiz. Bir xil nafas olamiz, bir xil ko'ramiz, eshitamiz, bir xil harakat qilamiz va bir xil ovqat yeymiz. Nimaga biz hammamiz bir xil banda bo'lib turganimiz edi? Bir-birimizga nisbatan biz faqat negativlarni eshitishimiz kerak. Mana shuncha salbiy munosabat bildirmoqchi ekansiz. Ha deb mana odamlar aytadi, nimaga menga o'xshamaydi? Nimaga meni hayotim unaqa? Kechirasiz. Siz birinchi o'rinda o'zingizni ichingizda qachonki toza qilsangiz, ana o'shanda sizni yo'lingiz chiroyli bo'ladi. Nimaga menga kimdir yomon gapirsa, aytadi ahmoq bilan ahmoq teng bo'lmaysan. Men u insonlarni ahmoq demoqchi emasman. Ha, u ana jinni suymabdi degan narsalar ham bor. Balki haqiqatda men kimgadir yoqmas. Lekin men hammaga ham bir xil yoqolmayman. Men ham odamman. Men ham ba'zida sho'xlikni qilaman ko'chada, masalan, yurgim keladi, ko'chada yurdim. Anuk. Masalan, muxlislarimizda yana bitta narsasi bordi, ana bizga bo'lmasak sizlar hech kimsizlar degan gaplarni eshitamiz. Ya, agar yaratgan sizga mehr bermasa, sizlarni sabab chiqib qo'yibdi-ku, siz sababsiz. Agar Alloh aziz qilib qo'ygan insonni hech qaysi banda xor qila olmaydi. Alloh xor qilib qo'ygan bandani hech qaysi bandani hech qaysi banda aziz qilib qo'ymaydi. Shuncha har bitta narsa yaratgan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz, bu bizning mottomiz edi. Va yana bir bor tanishtirib o'taman. Bugungi ajoyib juftlik, och pushti rangli juftlik desak bo'ladi. Demak, u o'zbek kinosida o'ziga xoslik bilan kirib kelayotgan juftlik. So'g'dona Asimova, kelin qizlarni hurmati bo'lakcha va Azamat Ahrob. Yana bir marta assalomu alaykum deyman. Qanday kayfiyatlar? Alo, darajada. Suhbatimiz ikkinchi kishi qismi boshlandi. Boshlandi mana Anvar Omon, Amerikaning Michigan shtatidan sizlarga alohida salom. Va Charles New Style demoqda. Endi harakat qilamiz, charchamaslikka Charles xon. Va davom etamiz. Savolim Azamatga. Azamat, bir voqeani aytib bermoqchiman sizga. Bu menimcha o'tgan yil yoki undan oldingi yil Bollivudda sodir bo'ldi. Ya'niki, demak, Bollivudda ikkita juda ham yirik byudjetli film bir kunda premyera qilishga to'g'ri kelib qoldi. Bu demak Sanjay Lila Bahansalining Bajirova Mastani filmi hamda endi men nimasi qadar esimdan emas rejissyor, lekin Kajal bilan Shohruxxonni yana oradan shuncha yillar o'tib birlashtirgan film bu, demak Dilvale filmi, ya'ni sevishganlar filmi. Va demak Sanjay Lila Bahansali qo'rqmadi. Shohruxxon va Kajal juftligi tushgan ushbu film bilan bir kunda premyera qilishdi. Lekini bor, masalan, uning filmida Ranvir Sen va Deepika Padukone o'ynagan edi, lekin endi Shohruxxon va Kajal juftligini oldida bu juftlik juda ham endi mavqe jihatdan ham ancha past, tanilish jihatdan ham, mashhurlik jihatdan ham. Shu ma'noda olib aytadigan bo'lsak, mendagi ma'lumotlarga qaraganda may oyida juda ham ko'p filmlar premyeraga hozirlik ko'rmoqda. Masalan, Qaysargina bir filmini biz juda yaxshi bilamiz, omma Vau bilan qarshi olgan filmlardan biri. Bu bilan tabriklayman Azamat sizni. Demak, Qaysargina 2 hozir Qaysargina 1 dagi reklamasi bilan hozir turibdi. Desak bo'ladi, bo'lmaydi. Endi men shu fikrni aytaman. Shu Shohruxxon haqida maqola yozganimda o'sha paytda qo'llagan edim. Shohruxxon o'ziga o'zi qarshi degan maqola chop etgan edim. Bugun sizni shu fikrni sizga qo'llayman, chunki demak Jahongir Ahmedovning demak Asaloy filmida bosh rolni talqin qilgansiz. O'z filmingiz Qaysargina ham rejissyor ham bosh rolda o'zingiz. Demak,
tomonida agar may oyida mana shu ikki film bir payt o'z efirga chiqadigan bo'lsa, demak bir haftalikdan, bir hafta mobaynida demak siz o'zingiz qarshi chiqqan bo'lasiz. Istasangiz istamasangiz, chunki bu film ham siz yuzingiz, bu film ham sizning yuzingiz. Lekin masalan, Asaloyning taqdiri sizni unchalik qiziqtirmaydi, chunki unga pul tikmagansiz. Aksincha pul ishlagansiz, lekin pul tikmagansiz va undan tashqari mayli qolganim bo'la qolsin. Mana shu holatga qay darajada tayyorsiz? Nima deb o'ylaysiz? Aytadigan bo'lsam, o'tgan yili mana shu Qaysargidan bir filmini qo'yayotganimda meni juda ham ko'p qo'rqitishdi. Qanaqa ma'noda qo'rqitishdi? Puling chiqmaydi. To'xtaman bu odam kinosi ishlayapti. Men aytdim chiqaversin. U qaysi kino edi? Endi ularni rejissyor bilan aytsam bo'lmaydi. U kinolarni ichida 37 kino chiqdi. Mani Qaysargidan bir film orasida 37 film bilan olishdim. To'xta baron chiqadi deyishdi. Men aytdim baron chiqsa kinom to'xtaydi bilaman. Lekin baron chiqdi, keyin diskka chiqdi. Yana kinoni davom etib ketaverdi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, o'tgan yili Qaysargidan bir filmi bizani o'sha tomoshabin jihatdan Barondan keyingi film bo'ldi degan panorama faktlari bor. Biz juda ham xursandmiz, bizni hurmatimizni qilib, mana shu endi biz ikkita yosh endi o'sib chiqayotgan ijodkorlarni hurmatini qilib, shunchalik darajada tomoshabinlarimiz bizni yoqtirib tushganidan, kinoni yoqtirib tushganidan biz xursandmiz. Men hech kimni o'zimga raqib deb bilmayman. Jahongir Ahmedov filmi, ya'ni o'zingiz boshqaruv ijro etgan Asaloyi Qaysargidan ikkiga raqib bo'lishi mumkinmi? Jahongir Ahmedov. Endi o'zimga o'zim raqib bo'la olaymanmi yo'qmi bilmadim, lekin Sudiyona bilan Shahzoda raqib bo'ladi. Yo'q, biz to'g'risi har bir kinoni ishlab chiqarishdan oldin katta rejissyorlar bilan maslahatlashamiz. O'sha bir-birimiz bilan maslahatlashamiz, chunki bitta to'yxonada ikki kishi to'y qilmasin degan gap bir kunda bor-ku, o'shanga yarasha biz ham Jahon aka, Jahongir Ahmedov, siz qachonga mo'ljallayapsiz? Xo'sh, hozirgi murosa qanaqa bo'lmoqda? Hozirgi murosa men tomonda, chunki Jahongir Ahmedov sal keyinroq kinoni chiqaradigan bo'ldilar. Aha. Umuman olganda, men tabriklayman, mana ko'rib turgan o'sha bannerimiz ham kino qanaqaligiga haqida aytib turibdi. Tabriklayman, Sog'diyona. Nimagadir o'sha pretendentadagi qalbga yaqinlik bor-da sizda. Pretendentani yoqtirasizmi yo'q? Mayli, yoqtiraman. Boshida Sitor Olimjonni oldinroq chiqqanimda o'xshatishgan. Lekin men o'zim Sitor Olimjonni, men o'zim pretendentiga o'xshataman. Men o'zim o'xshamayman. Men bilmadim, o'xshash jihatdan qaysi. Lekin men qalbga yaqinlik nazarda tutdim. Pretsida ham juda yoqimtoylik bor-da, o'sha yoqimtoylik sizda bor va abadiy hamrohingiz bo'lsin deb qolaman. Jamshid To'ychiyev Amerika Qo'shma Shtatlaridan salom, ijodiylarga omad demoqda. Los Angelesdan taklif keldi sizlarga, Azbek Kamaldan Los Angelesga kelishsin, mehmon qilaman. Demak, demak, very lovely and graceful demoqda Atif Naim. Qarang mana, hatto xorijliklar sizga bildirmoqda. Thank you, brat. Bro. Salom uchalangizga dedi Umar Zafarlar. Moskvadan Ilyosbek salom yo'llamoqda, Seuldan Muzaffar salom yo'llamoqda. Ishlaringizga omad tilamoqda Rasuljon. Aka Buxorodan salom, buxoroliklarga dedi Behruz Sadullayev. Demak, ishlarga omad tilamoqda Nargiza. Shu ikkalasi turmush qursa bo'lmaydimi deb Umarov zikrilla bir taklif berdi. Zayir Hamidov salom yo'llamoqda, sizga ham salom yo'llayman Zayirjon. Yaxshi kino deb Begona Bahor, Farzandim degan kinolarni aytgan bo'lardim demoqda Muhammad To'xtasinov. Maylimi fikr bildirsam, yaxshi kino janrga ham qaraladi. Yaxshi kino Farzandim drama, melodrama. Biz yaxshi kinolar bor, komediya ulfatlar, komediya yaxshi kino deyishgan misol uchun. U yaxshi kino, yomon kino bo'lmaydi. Prosta tomoshabinga qaysidir kino yoqmaydi, qaysidir kino yoqadi. Tushunarli. Jamshid To'ychiyev fikr bildirmoqda, so'ramoqda. Aniqrog'i bu kino chiqqanmi, qayerdan ko'rsa bo'ladi, internet olamida ko'rsa bo'ladimi? Qaysi kinoni? Qaysargidan
qaysargina ham ikki filmini men bilan Jasur Hamroyev men bilan Jasur Hamroyevdan boshqa xalq hech kim ko'rgani yo'q. Mana. Az muxlislar bu haqda sir chiqdim, lekin umuman sizlardan keyin men o'z fikrimni bildirishga qaror qilgandim. Haqiqatan bu film tomosha qildim. Va lekin hali fikrimni o'rtoqlashmadim. Bilasizmi Azamat? Fikrim nimaligi bilan qiziqmayapsan? Yo'q, men juda ham qiziqaman. Qiziqmasam o'zim qo'yib beraman. Lekin bo'lsa mayli, stream so'ngida aytaman, sizga fikrlarimni aytaman. Demak, mana hozir Jamshid Uchiyev qiziqyapti, lekin sizlar kinoni premyerasi haqida aniq ma'lumot ayta olasizmi? Qaysargina 2. Qaysargina 2 filmining premyerasi 10 may kuni soat 18:00 da Alisher Navoiy kino saroyida bo'lib o'tadi. Bizani o'sha yerda ko'rishingiz mumkin. Sog'dan nima kutyapsiz premyerada? Katta gul. Azamat Ahror menga va'da berdilar o'zlari. Bo'yingiz baravar 77 ta gul olib chiqaman dedilar. Yo'q, hazirlashdim. Azamat Ahrorov menga nimadir berishi, nimadir bu insondan yoki premyera emas. Odamlar yaxshi qabul qilishini xohlayman va o'z fikrlarini chiroyli, oydin yetkazishini xohlayman. Faqat bez negativ. Tushunarli. Azamat, umuman film yaratishdan oldin tahlillaringiz bo'ladi. Qaysi auditoriyaga moslashtirilgan, qanaqa natija kutsa bo'ladi, kim qanday fikrga kelishi mumkin, kim qanday xulosaga kelishi mumkin, umuman auditoriyaga qanaqa ta'sir qiladi. Men bermoqchi bo'lgan savol, qaysi auditoriyaga mo'ljallangan? Men auditoriyani bu filmda hisobga olganman yoki olmaganman deya olmayman. Lekin bu film o'zi o'sha janrga qarab bizga kelgan SMS'lariga qarab qaysargina bir filmidan keyingi bu insonlarni SMS'lariga qarab ikkisini yaratdik, ikkisini syomka qildik, oldik. Auditoriya asosan yoshlar, lekin buni kattalar ham juda ham fikr bilan ko'rsa bo'ladigan kino, hattoki global bo'lmasa ham shu darajaga yetgan muammolarni ko'targanmiz. Tushunarli. Odil Timurov Amerika Qo'shma Shtatlaridan so'ramoqda. Sizlarning ilhombaxsh insonlaringiz kim? Kimdan ilhomlanasiz? Onamdan. Yashaysiz? Otamdan deng. Yo'q. Men o'zi otamni yo'llarini berishini so'rayman. Endi ilhom oladigan odam har kuni ko'rib turib ilhom olishi kerak, men bilmadim. Men otamni to'g'risini aytsam 2 oy bo'ldimi, 1.5 oy bo'ldimi ko'rmaganim dedik. Lekin telefon orqali? Ha, telefon orqali har kun gaplashamiz. Endi telefon orqali ko'rishamiz ham, to'g'riroq. U baribir yaqinlik boshqacha. Men Ilhomni didorlashganman. Deb adamzam kerak. Yaratgan. Tushunarli. Daniel Anderson savoliga zil olib Baydullayeva juda yaxshi javob berdi, rahmat. Dilshoda sizlarga omad tilamoqda. Demak, Hasan Shermatov savol aktyorimizga sotsiyetlarda, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda so'nggi paytlarda Shahzoda Muhammedova bilan juda ham yaqin fotosuratlaringiz joylashtirilmoqda. Bu nimani anglatadi? Bu yaqin 8 oylik bo'lsa kerak. Jamshid Tujiyev, yulduzli kasallik deganda nimani tushunasizlar va qanday qaraysiz bunga? Yulduzlik kasali yo'q, kibrli. Inson kibrli bo'lsa, o'shanda yulduzlik kasaliga duchor bo'ldi degan narsa. Lekin yana bitta narsa bor. Muxlislarimizga ba'zi har bir san'atkor har xil vaziyatda bo'ladi. Ba'zi asabda bo'ladi, ba'zida yoza olmaydi, balki qanaqadir ish faoliyati bilan mashg'ul bo'ladi-da. Muxlislar. Sizlar o'zingizlarcha zvezdasizlar-da, unaqa-da, bunaqa-da. Menga ham ko'pchilik siz mana yaxshi ekan, javob berdi degan bu mana yaxshiligimdan dalolat degani emas. Balki men haqiqatda yomon insonman. Men aytaman, siz unaqa o'ylamang, yomon demang. Vaziyat har doim vaziyat har xil bo'ladi-da. O'shaning uchun men o'ylaymanki, yulduzlik kasali bo'lmaydi. Tushunarli. Muhammad To'xtasin siz haqingizda nima dedi bilasizmi? Shahzodadan ko'ra Sog'diyona chiroyli va samimiy go'zal qiz ekan. Alloh ham baxtingizni bersin. Balkim baxtli baxtingiz yoningizdadir. Mening fikrim demoqda. To'xtasinov intrigalari juda. Oxirimizda tushuntira olmayman, o'lib ketsa kelishi deyman. Gulchahon Guneyev yozmoqda. Men o'lib ketganda Toj Mahal ko'rib ketayman.
Guljahon Gunesh yozmoqda, bu insonlar haqida kam ma'lumotga egaman. O'zbek kinolarini kam ko'raman, lekin bir-birlariga ijodda ham, hayotda ham mos ekan demoqda. Rahmat. Va kashf etdim mana stream sizlar haqingizda pozitiv fikrlar, umuman sizlarni tanimagan insonlarni, sizlarni tanimaganlar o'zi uchun sizlarni kashf etishdi. Va boshqa-boshqa. Nima Gulnozcha Gulnoza Toshkentdan salom yo'llamoqda, Rigadan Jo'rabek salom yo'llamoqda. Sakdiana, savolim sizga kengroq ekan dunyo qarashingiz demoqda Emin Agalarov. Kinoga aloqasi bo'lmagan estrada xonandalari yoki birroq yasama aktyor aktrisalarning saviyasiz va sifatsiz rollarga munosabatingiz? Hayotda shunaqa insonlar ham bor-ku. Kimdir rolini ham o'ynash kerak-ku. Nimaga saviyasi past? Saviyasi past odam hamcha bo'lmasa kerak deb. Faqat bizni o'shanaqa insonlar borligini balki biz ko'rmasmiz. Hamkasblaringiz orasida yasama qobiliyatli aktyor aktrisalarni bilmaysiz demak. Tushunarli, vaqti kelsa ochasiz. Xo'p. Koreyadan Shodiyor salom yo'llamoqda sizlarga. Sankt-Peterburgdan Emin salom yo'lladi va hamma vatandoshlarimiz ko'ryapmiz. Go'yoki o'z vatanimizdamiz. Rahmat. Rahmat sizlarga. Demak, streamning asosiy maqsadi ham shu Eminjon. Aslida barcha musofirlarimizni, barcha vatandoshlarimizni bir nuqtada uchrashtirish faqat sir ma'noda o'tkazilayotgan bo'lsa, xursandmiz. Bo'yoq yaxshi ketsa bo'lamiz. Soxta aktyor aktrisa. Xo'sh. Men o'qimaganim hisobiga men oliy ma'lumotga ega emasman madaniyat yoki kino rejissura to'g'risida. Chunki men ularni afsuslatib qo'yish men haqqim. Lekin boshqa narsa bordi. Bu xaspo'shlash fikrdan yiroq bo'lgan narsaki, siz uncha-muncha o'qigan aktrisalardan qobiliyatliroqsiz. Demak, qobiliyat yaratgandan beriladigan. Demak, yaratgandan beriladi va shu ma'noda olib aytganda va bugun o'zbek kinosida qaysirmanda o'z o'rningizni topolayotgan shaxs sifatida fikringizni aytishga qilasiz. Lekin menga ertaga masalan, to'g'ri, masalan, set o'tgan gap qo'shilaman. No, lekin yana no tarafi bor. Ertaga bitta professional san'atkor aktrisa chiqib, "Sen kimsan o'zi? Sen o'qiganmisan? Ma'lumoting bormi?" deb meni yuzimga urishdi. Gaplar noto'g'ri. Fikr. Mana xot o'sha paytda o'zingizni himoya qila olmaysiz. Yo'q, nimaga himoya qila olmayman? Qila olaman. Masalan, menga bitta To't Yusupxonning bitta gaplari yoqmadi. Mansi qizimmi degan bitta klipi degan. O'sha Laylo olsang klipi degan. Ba'zi bir aktrisalar 10 ta kinosidan zo'r chiqqan deb gapirdi. Hatto sizni To't Yusupxon tan olgan bo'lsa, siz endi bu rolni o'ynaganda o'shanchi. Shapkangiz bo'lsa, otsangiz bo'ladi. Ha, o'sha filmda. Ojiza filmini qaynana bu rolni o'ynagan. Ana o'shani ko'rganlarda tan olib etgan. Keyin Rana Pashodiyeva iliq fikr bildirganlar. Keyin men eng yaxshi aktrisam desam, Nigora Karimboyeva. Ular har doim aytadi. Ya'ni ko'pincha men aytaman, "Mani vaqtim yo'q, masalan, ishda bo'laman, aktyorlik mahoratdan dars ololmayman" desam, har doim meni har doim premyera yoki qanaqa teatrlari bo'lsa, albatta 2-3 ta chipta beradilar, men borib o'shani jonli o'sha teatrdan ilhomlanib, o'sha narsalarni o'zlashtirishga harakat qilaman. Demak, biror san'at oliygohida o'qimagan bo'lsangiz ham, mana amalda bilimlaringizni mustahkamlash harakat qilayotganingiz shaxsiga arzugulik, davom eting shu ruhdan. Akmal Umarov Shvetsiyadan salom yo'llamoqda sizlarga, Baxtur Bryusseldan salom yo'llamoqda va kino qilish uchun qancha pul sarflagansizlar taxminan demoqda, qaysargina 2 uchun. 15 million mani gonorarim, yo'q, o'zingizlar hisoblaringlar. To'g'ri. Shunga qiziqmaydi. Boshlaydi. Zayniddin Kenjabon salom yo'llamoqda. Demak, byudjeti ham ancha-muncha ekanda. Byudjeti etishga arziydigan darajada hozirgi o'zbek kinolarining ichida. Chunki qimmat aktrisa, aktyorlar o'ynagan Muhammad Isoob, Burxayilov, Saida Ramet va bugun kecha kunduz dastur va qimmat ko'p narsa o'z har kimni rozi qilishi o'zi gonorar borasida juda katta pul talab qiladi. Chunki Jamshid Uchiyev gap yo'q javoblar uchun demoqda. Kaminaga ham alohida rahmatlar aytibdi. Amerika Qo'shma Shtatlaridan rahmat Uchiyev sizga ham. Ijodingizga aziz omad tilamoqda. Yaroslavdan Bahodir Xo'jani salom etmoqda. Demak, anchadan beri kirmayotgan odam Jasurbek sizga gap yo'q. Juda ham chiroyli savollar demoqda Nigora Isayeva. Rahmat.
agar shunaqa masaqqatdan ham. Yana savollarga o'tamiz. Sunnatulla Shadiyev: savolim yoqmadi shekilli, o'qimadingiz. Men tojikistonlik muxlisi bo'laman. Butun tojikiston xalqidan salom. Sunnatulla, kelib-kelib shu gapmaga gapirishingiz kerak emas, chunki men nima yozilgan bo'lsa, hammasini bir-bir o'qib berishga harakat qilyapman. Shodiy, bemalol savolingiz bo'lsa, yana takrorlashingiz mumkin. Dilya Mavlanova: tushunmadim. Azamat Ahrorov aktrisa Shahzoda bilan sevishib yurgan edi. Demak, o'zimchalik to'ylarni ham kutgan edi. Demoqda Dilya. O'zingizchalik. Shunday, Azamat Ahrorov, sizni muxlislar aktyor sifatida emas, rejissor sifatida ko'proq qabul qilishsa, aktyorlikni tashlab faqat rejissorlik qila olasizmi demoqchi Hikmatilla? Meni o'zi kinoni tashlamayman. Aktyorlik qilmasam rejissorlik qilaman. Rejissorlik qilmasam aktyorlik qilib keldim, mana boshqa kerak bo'lsa kaskadyorlik ham qilaman. Qobiliyatim qaysidir joylarda yetadi shu kaskadyorlik. Shu notanish qotilda haqiqatdan ham o'sha 16-etajga chiqib ikkita haqiqiy aktyor deb tan olingan kaskadyorsiz biza rol ijro etdik. Bizga не обязательно rejissor bo'lish, aktyor bo'lish yoki boshqa bo'lish. Shunday kinoda o'ynasa yoki kinoda yursa bo'ldi. Sog'diyon Azimovaga omad demoqda Dildora Xoldarbekova va Jaha. Bilasizmi siz, men talabalik paytimda bilgan shtatdan yozdingiz, streamlarimda juda ham ko'p Amerika Qo'shma Shtatlarining aksariyat shtatlaridan yozishadi, lekin bugun ilk bor Oregon shtatidan yozishdi. Oregon shtatidan salom, ikkalangiz ijodlaringizga omad, notanish qotil zo'r chiqibdi, omad sizlarga demoqda Jaha Temurov. Va yana motamizni eslatib o'taman, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Endi qarang, endi Yevropa tomonlariga o'tamiz. Xususan, demak, Buyuk Britaniya tomoniga, Londondan yozmoqda. Azamatga omad, yildan yilga ochilib ketyapti deb erkak kishi mayli Fotih Komilov yozibdi. Azamat qaysi sport turi bilan astoydil shug'ullanasiz? Mana Sunnatulla Shodiyev shug'ullanasiz. Fitness bilan va boks bilan. Ota-onangizni hajga olib borish niyatingiz bormi? O'zingiz ishlab pul topib. Muhammad albatta. Bu o'ziga yarasha qonun-qoidalari bor ekan, o'sha aytib o'tilgan. O'shalardan o'tsagina erkak kishi ota-onasini yuborish kerak ekan, o'shalarga hozir harakat qilamiz. Hikmatilla sizni Seulga taklif qilmoqda. Sagdiyani Seulga qachon kelasiz? Seulda muxlislaringiz bilan ko'rishga vaqt ajrata olasiz. Qachon bilet yuborsangiz? Yo'q. Birga. Siz bilan ha, jo'nating. Yo'q, lekin anaqa posolstvoga biz hujjatlarimizni topshirganmiz. Xudo xolisa yo'qotilgan Jannat 2 filmini olganib boramiz. Jannat ham yo'qotiladi. Qaysi kari seriallarni xush ko'rib tomosha qilganingiz? Qiz san'ati, chunki kichkina paytimda ko'rganman bu. Hozir televizor ko'rolmayman, vaqtim yo'q. Tushunarli. Nigora Isayeva yozmoqda, shunaqa aktrisalar borki, bitta rol o'ynab hammani esida qolishadi. Men bu aktyorlarga kattakon omad tilayman va kelajakda juda ham chiroyli tarixiy filmlar qilishadi deb umid qilaman. Birorta tarixiy obraz bormi siz orzu qilgan? Kel. Tomaris. Juda ko'pchilik Tomarisi bo'ladi va faqat Tomarisi orzu qiladi, hatto Saida Rametova Tomarisini orzu qiladi. Lekin tashqi ko'rinishimga o'xshamaydi. Chunki u oq sariqdan kelgan, ko'zlari ko'p ayol. O'ylashimcha Shinjonda o'qishdi. Sizga man boshqa rollar ko'ramanda, sizda boshqa obrazda, bu mayli bizani milliy qahramonimiz emas, lekin Janna d'Arc obrazi, o'sha Fransiyadagi ozodlik, erk jangchi sifatida Janna d'Arc. Qanaqadir bilmaysiz, sizdagi o'sha shaddodlik yarashadi. Ola beradi. Kleopatra ham juda yarashadi. Ha, ho. Siz anaqami deysiz? Sezar. Ha, Sezar masiz. Boshingizdan Shunday, demak, Jamshid Tochiyev: san'atkor uchun talant kerak, lekin imkon bo'lsa o'qish kerak. Bu juda kerak. O'qimagan bo'lsa agar degan o'qish taklif o'tarsa, balki hamma hali ham kech emasdir, o'qib ko'rishga intilasiz. Birorta institut tamomlashga. 36 yoshimda bitiramanmi? Ke onalar rolini o'ynayman. Men mahorat bilan. Nasib qilgan. Men oldin nimadir deyishim kerak. Ertaga kunimni nima bo'lishini ham bilmayman. Fotih Komilov: ochilib ketyapti deganimda yangi qirralarni nazarda tutgan Fotih Komilov.
Baxtur so'ramoqda, hozirgi kunda o'zbek kinoda qaysi mavzularga qo'l urish qiyinroq deb bilasizlar? Tarixiy va sevgi mavzulardan tashqari. Juda ham ko'p mavzuga qo'l urish juda qiyin. Masala qanaqadir bir o'zligi tashkilot yasab olishib, bitta narsaga tushunmayman-da men. Rejissor kino bu bitta narsa. Davlat kinosi, xususiy kino. Uni tomoshabin bir xil ko'radi. Hech kim ajratmaydi uni davlat kinosi ekan yoki bo'lmasa tomoshabin o'sha kommersiya kino ekan deb. Bu hattoki o'sha biz konferensiyada taksi 1 2 3 4 5 o'sha taksi chatlarini olgan rejissor yoki bo'lmasa o'sha prodyuser bilan ham muloqotda bo'lganimizda ham o'sha ham aytib o'tgan kino bu bitta narsa, kino san'at bo'ldi. Buni davlat turtki bo'ladimi, xususiy kinolar nimagadir bizaga davlatda rejissorlar olish mumkin bo'lgan narsalar bizaga juda ham jiddiy qaralyapti. Nimaki biz ola olmayamiz. Xudsovetimiz bitta, boshqa narsamiz bitta. Bizaga juda ham ko'pchilik g'oyalar bo'yicha to'siqlar juda ko'p. Biz majbur bo'lib bor narsadan azamat, ularni qanday qilib bartaraf qilish mumkin? O'sha to'siqlarni yengib o'tishi, kesib o'tishi, parchalab o'tish imkoni bormi? Endi unaqasi emas. Mandan oldingilar yoshlik qilaman demoqchisiz. Gapirib qo'yishdan qo'rqaman. Shunday, Feruza Ismoilova yozmoqda. Salom, xayrli kech hammaga. Azamat aka, sizni hurmat qilaman. Buxoroga keling, film suratga olish. Buxoroga kelib film suratga olish niyatingiz bormi? Xohlasa hozir tez o'sha aynan kecha bitta Buxoroda film suratga olish rejalashtirilayotgandi. Ssenariysi yoqmagani tufayli uni o'zgartirishni so'radim. Agar o'zgartirsa ishlashga rozi bo'ldim. So'g'diyona, hali ham tamostal salonda ishlaysizmi deb Nigora so'ramoqda. Yo'q. Hozirgi kunda S-class salonda faoliyat yuritaman. Yaqinda Xudo xolisi yana boshqa go'zallik beauty salonini ochaman. O'zingizning shaxsiy saloningiz bo'ladi. Yashang. Bardavom bo'ling biznesda. Qazovatni hozir tindirib bo'lmas. Mana Nigora Isayeva yozmoqda, nimaga Nodira begim emas demoqda. O'sha Tumarisi deyapsiz-da. Uni xarakterlari sizga to'g'ri keladimi? Tumarisi. Men bundan qasrlardan oldingi kinolarni o'zimga qarshi bo'lgan rollarni o'ynaganman. Vazmin. Oddiy, sodda. Ayollar rolini o'ynaganman-da. Qasrlarimda o'zimni bir 30% ni o'ynadim desam yolg'on bo'lmaydi. Men bundan ham olib qizman. To'g'ri tan olish kerak. Bu chiqishi shart ekan. Rejada ham bor. 50% ochishingiz uchun hali olovlik darajasi qotib, cho'g'ingizda ko'rsatibsizman. Shuncha jarayonni endi shunaqa sho'xliklar qilib tashlaganman. Balki yoshimga yarasha qiruvlik qilmagandim, lekin qalin hali Yosh. Emmanuel Sulaymanov yozmoqda. Udachi prosvetanie vam, ребята, очень симпатичные, yozmoqda. Assalom Samarqanddan. Azamat, nega soqol qo'ygansiz demoqda Maknuna Akabirovna. Soqol. Soqol qo'yish sabab ko'p. Bittasini sana. Ilk kishi soqolda bo'lish kerak. Tushunarli. Kech bo'lishga qaramasdan muxlislar uchun intervyu berishmoqda. Katta rahmat sizga ham jasorat etib Farruh Po'latov aytdi. Rahmat Farruh. Chunki suhbat qiziq ketmoqda demoqda Umida Barahmatova. Hikmatilla Sakdiana aktrisani aktrisani nima deb o'qisam ekan deb bilasizmi yoki kasbat hobi demoqchi, lekin judayam imlovi xatolar ko'p. Hikmatilla, mani qiynab qo'yasizlar, borku ayrimlar imlovi xatolar bilan shu qadar yozishadiki man o'ylaymanki Afrikaga tushib qoldimmi bir tushuncha ham paydo bo'ladi, borku. Sakdiana aktrisalikni hobbi deb bilasizmi? Hobbi deb yozibdilar-da bular. Hobbi deb bilasizmi yoki kasbatidan qaraysiz? Jiddiy qaraydigan bo'lsangiz, nega o'qishga imkoniyatni yaratmagansiz? Mana shunchalik savollar. Demak, izlansa bu yigitdan, kurashsa ancha yutuqlarga erishadi deb o'ylayman deb Nigora Isayeva. Muhammad soqol qo'shib bo'lsinlar deb fikr bildirdim. Nigora Isayevani fikriga ham qo'shilaman. Va juda ko'pchilik bugungi yoshlarning fikrini analiz qilishga harakat qildim. Ijtimoiy tarmoqlarda, keyin jurnalistlar bilan harakat qildik va shunday fikrga keldik. Bugungi qilayotgan xatti-harakatlaringiz
o'zbekkinosda reytingingizni ancha mustahkamlashingizga sabab bo'ldi va hatto o'sha birinchi raqamli deb ishoniladigan Ulug'bek Qodirovdan ham ancha reytingingiz yuqorilashdi. Bu borada nima demoqchiman? Bu borada balkim Ulug'bek ko'p yillar harakat qilgandir o'zbek kinosida, ko'p kinolarda filmlarga tushgandir, lekin reytingni aniqlamaydi-da, reyting ishlaganniki bo'ladi. O'shaning uchun bu borada o'zingiz nimalarni ko'rasiz? Ulug'bek Qodirovni men sizga bir nima sifatida ko'rsatmoqchi emasman, o'lchov birligi sifatida, qo'shtiroq ichida olib aytganda, siz kimlarga qarab intilasiz va o'z kelajagingizni qanday ko'rasiz? Men hech qaysi aktyorga qarab intilmaganman. Men o'zimni, o'zligimni topishga harakat qilaman. Bilaman qaysi darajagacha chiqishim kerakligini. Hali o'sha darajagacha chiqqanimiz yo'q, yarim yo'ldamiz. Biz hattoki chet eldan ham takliflarni ham rad etyapmiz. Chunki o'sha chet eldagi kerak bo'lgan ko'rsatib biladigan joylarimizni qiramiz, ocha olmayapmiz. Qaysidir jihatdan o'sha Hindistonda bizga shu taklif tushdi, bitta o'sha keyin mana boshqa joylardan, Qozog'istondan qanaqadir rejissyorlar yozyapti, endi bilmaymiz ularni kinosi qanaqa darajada. Men o'zimga Ulug'bek Qodirov yoki bo'lmasam Umid Iskandarov yoki Yigitali hech kimma, hammani o'ziga yarasha shkolasi bor, hammani o'ziga maktabi bor, yo'li bor. Endi Ulug'bek Qodirov ne bize koru bozganımız. Bize hareket kovamız belki uçuş için. Lekin bize uşu Ulug'bek Qodirovga karab havas kılıp kinoga kızıpkan buluşumuzdan mümkün. Çünkü bizden yaşlıgımız Ulug'bek Qodirov kinolarda koru katta bozganımız. Nuruddin Rahmonov İsrail devletinden salam yolladı. Kuch quvvat bersin xudoing degan xushchiroyli tilaklar bildirdi. Demak, oldimizda yana streami davomi bor. Insta Live'da davom etadi. Shuning uchun tashakkurlar bildiramiz muxlislaringizning nomidan. Shunchalik vaqt ajratib va imkon qadar samimiy bo'lganingiz uchun. Va kelinglar, Qaysargina 2 bilan bog'liq birortalar ham chiroyli ijroda muxlislarga ijro bersanglar. Va undan so'ng demak kinoda ko'rsa qiziq bo'ladi. To'g'ri aytsam, bu hozir biz qo'shiqchimizmiz, jonli ijro bo'lishi uchun qo'limizdan kelgancha muxlislar uchun bilet qilib berishga harakat qilamiz. Nimaga hozir uyalyapsan, tortinyapsanmi? Nima? Nimasi yomon? Yo'q, bu tortinish. Bitta dialog bo'lsa bo'ldi. Enough. Bu sani qorningda. Buni nima qilamiz? Maqsadim bilaman nima qilamiz. Yo, buni endi premyerada ko'rganman boshqacha. Lekin men shuni bitta narsani aytib o'tishim kerak, mana Suudiyona 2000 ta shar shirishga majbur bo'lgan. Esingizdami? Uni qolgan endi kinoda. Tushunarli. Baxtur yozmoqda, Azamat o'ynagan rollarni, Azamatning o'ynagan rollarini ko'rganman. Yaxshi o'ynagan, faqat yana mehnat qilish kerak. O'qituvchi bo'lganimda 86 reyting bo'ldi. 86 5. Bu 5. Demak, shu bilan azizlar, stream yakunlaymiz. Va bizni tomosha qilib turgan, streamni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimizga qalbingiz tub-tubidagi atagan gaplaringiz. Avvalan bor, bizani qaysidir davlatda bo'lsa ham, shu o'zbeklar, yana boshqa davlat egalari ham ko'rib turibdi. Biz shunday vaqt qimmat narsa. Biz ikkalamizga Jasur Amirovga vaqtingizni ajratib, bizni kuzatib borganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Avvalambor barcha o'zbek xalqi. Mana shu O'zbekistonda yashayotgan boshqa qardosh xalqlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Har doim shunaqa ijodimizni kuzatib borayotganingizdan bahorda xursandmiz. Hech qachon sizlarning nazaringizdan qolishni xohlamaymiz. Kelgusida bizga yomon negativlar emas, aksincha biz sizlar bilan sizlar biz bilan qancha birga bo'lsangiz, biz sizlar bilan shuncha birga bo'lamiz. To'g'ri. Rahmat. Va biz yana uchrashamiz degan niyatda xayrlashamiz. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz.
bu kaminan ekstremlari va Insta Live va'da qilganimizdek o'zbek kino olamida o'zgacha juftlik nomini qozongan va bir-biriga juda mos juftlik ta'rifini qozongan juftlik. Talant, ikki talant egasi bu Azamat Aqrorov hamda Sagdiana Azimova. Sizga Sagdiana, Sug'diyona qaysi ism bilan murojaat qilgan ma'qulroq? Menga juda ko'p ismlar bilan murojaat qilishdi. Uyimdagilar erkalab Sagdiana deydi. Ko'chadagi notanishlar Sug'diyona, ijtimoiy tarmoq orqali Sagdiana Azimova, Sagdiana deydi. Yaqinlarim, xususan Azamat Aqrorov Sug'di, o'g'il bola o'rtoqlarim Soha deyishdi. Insta olam bilan suhbatlashib, salomlashish imkoni bor sizda? Salomlash? Assalomu alaykum. Davom ettiring. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib olayotgan kino muxlislari, Instagram Jasur Hamroyevni shaxsan o'zlarini muxlislari, Kaminani muxlislari yo bo'lmasa bizni qiziqib ko'rib, mana shu Instagramda qimmatli vaqtingizni ayab ayamasdan to'g'rirog'i kuzatayotgan barchaga assalomu alaykum. Demak, Insta followerlarga shuni eslatib o'tmoqchiman azizlar. Hozir biz qisqagina suhbatimizni o'tkazib olamiz. Undan keyingi bo'lim bu sizlarga bag'ishlanadi. Ya'niki, sizlarning mulohazalaringiz bilan bog'liq bo'ladi. O'shaning uchun ayni paytda men mulohazalar qismini, demak, bloklab qo'ydim. Demak, sizda hozir tomosha qilish imkoniyati bor. Undan keyin bemalol savol, tanqid, mulohaza, fikr, maslahat, nasihat hammasiga imkon beramiz. Loyihamiz ichida loyiha bor. Bu Rapid Fire deb nomlanadi. Ya'niki, qisqa lo'nda aniq javob. Tayyor bo'lsalar, birinchi kimdan boshlaymiz? Kelishib olinglar. Erkak kishining hurmati bor, erkakning hurmati bor. Boshlaymiz. Uka jonim. Mayli. Yuksaliyana, qaysi biringizdan boshlaymiz? Mendan boshlayman. Sizdan boshlaymiz. Demak, o'zi siz uchun ham tuzib qo'ygan ekan, birinchi bo'lib savoldan. Demak, sizdan boshlaymiz. Tayyormisiz? Faqat samimiy bo'lishga harakat qiling o'zingiz uchun. Men o'ylayman juda zo'r bo'ladi. Siz uchun ulardan qaysi bir eng go'zal aktrisa? Shahzoda Muhammedova, Shahzoda Matchonova. Kerasiyam, mas. Sagdiyanada qanday uch xislat borki, ular boshqa aktrisalarda yo'q? Naglist. What? Haqiqat, yuziga gapirish. O'sha endi kimdirlar qochiradi. Ikkinchisi haqiqiy insonni ichidagi gapini yuziga yeta oladigan. Uchinchisini to'g'risi boshqa aktrisalar bilan solishtirib ko'rmadim. Ikki javobingiz ham bir xil edi, uchinchisi olib qochish bo'ldi. Ta'rif bering. Lo'lda ta'rif berasiz quyidagilarga. Sitor Olimjonova. Sevan qiz. Rana Shodiyeva. Birinchi kinosidan bu. Rana Shodiyeva. Kuchli aktrisa. Zuhra Soliyeva. Komik aktrisa. Ya uni bilaman, ma komik aktrisalar. Men ta'rif kutgan edim. Lo'nda ta'rif. Ta'rifim bo'ladi. Saida Rametova. Haqiqiy, yaxshi ona, yaxshi inson. Shahzoda Muhammedova. Yaxshi tikuvchi. Sagdiyana kabi rafiqangiz bo'lishni istaysizmi? 50-50. 50-50. O'z hukmini o'tkazishga intiladigan qaysar qizlar yoqadimi? Yo'q. O'tkaza olmaydi to'g'ri. Kinoda o'tkazgan. Hayotda yo'q. Uylanish shart bo'lganida ulardan qay biri tanlovingiz bo'lishi mumkin? Shahzoda Muhammedova, Sagdiyana Azimova. Majbur bo'lsam so'zni ko'rdim. Ulardan qay biri iste'dodliroq? Muqaddas Abdullayeva, Nargiza Salmonova. Salmonova bo'lsa kerak. Real tarzda sevgi izhor qilib ko'ringchi. Mana oldingizda qiz, siz real sevgi izhor qilishingiz kerak. Qani shartni qanaqa bajarasiz? Sovda endi hamma shu rostini bildi. Men sizni sevaman. Ishondiraman. Hamma oddiy gapimni ham men ishontirib gapiraman. Juda ham jo'n va juda aqlona sevgi izhor. Bunga ishonmasligi aniq. Sakyadan ham tomoshabinlarni ham hammasi farzalari. Tushunarli. Qaysargina ikkidan bir parcha ijro etib bersangiz, o'zingiz biror joyda. Gulga gulni berib umidiyu, lekin nima qilay? Hojam, mana shu gul sizga. Qarang, yuragimni tushirib, siz uchun, aynan siz uchun olib kelganman. Tushunarli. Gulni yesang bo'lmaydimi? Mana meva yeyman.
Yaxshi. 7 marta yiqilsang, 8-chi marta tur deydi Denzel Washington. Siz nima deysiz? Men bir marta yiqilsam, 2-chi marta yiqilmaslikka harakat qilaman. Original javob, siz rekordlaringiz sog'lom. Yaxshi, olqishlaymizmi? Chiroyli repertuarga tayyormizmi? Xonim Azimova? Albatta. Tushunarli, tushunarli. Siz uchun maxsus savollar tuzilgan kabina tomonidan. Ha, bildim, qiynaysiz bilmadi. Ketdik demak, boshlaymiz. Sagdiananing Shahzoda Muhammedovaga raqiba bo'lishi mumkinmi? Sagdiana raqiba. Tushunarli. Reytingingiz ko'rsatkichini 10 ballik tizimda nechiga baholaysiz? 3. Tushunarli. Ta'rif bering. Ulug'bek Qodirov. Yaxshi aktyor, zo'r aktyor. Adiz Rajabov. Orzulik aktyor. Alisher Uzoqov. Qaratsam bu. Nahotki. Yaxshi aktyor. Bunga ta'rif yo'q. Yo, zo'r insonlar. Bu yerda maqtashmas, bu yerda xayrga yo'q. Yo, chunki men u inson bilan muloqotda bo'lmagan. Hech qaysi bilan muloqotda. Muhammad Is Abdulxayirov, Abdulxayirov. Qanaqa aktyor? Yodgor Sa'diyev. Jiddiy. Azamat Axrorov. Ukam. Tushunarli. Qay birining filmida suratga tushishni chin dildan istaysiz? Rustam Sa'diyev. Jahongir Ahmedov. Ayub Shahobiddinov. Zulfiqor Musoqov. Ayub Shahobiddinov. Azamat Axrorovni rejissyor yoki aktyor sifatida ko'proq kashf etdingiz? Savol qaytaring. Azamat Axrorovni rejissyor yoki aktyor sifatida ko'proq kashf etdingiz? Ikkalasi ham. Ko'proq menga rejissyor tomonlama, menga juda ko'p narsa o'rgatdi. Tushunarli. Sizdan qanday kelin chiqadi? Qaynonamga mulozamat qilishni bilaman, chunki ularni chiroyli qilishni bilaman. Qanday yigit sizni baxtli qila olishi mumkin? Mendan ustunmi? Yo'q, hozir. Bu albatta hozir edi. Mendan ustun bo'lgan. Men ularning ko'zlariga qarab bila olishim kerak inson nima xohlashini. Siz uchun sartaroshlik bu? Nonim. Hayotingizdagi eng romantik voqea? Tug'ilgan kunimda, endi buni romantik desa bo'ladimikin, bilmadim. Tug'ilgan kunimda mana eng yaqin insonlarim tug'ilgan kunimda shag'amlar, sharlar, chiroyli anaqalardan tabriklashgan. Kutilmagan sevgi izhori bo'lganmi? Ha. Bu qanaqa edi? Mana hozir sevgi izhori bo'ldi. Yo'q, kutilmaganda bo'lgan. O'zim ana nilovka положеniyga tushib qolganman. Qiynalganman lekin. Javob berishgan. Yo'qotib qo'yishgan. Ma'lum insonning ko'ngli og'ir yo'q deganman, bar ko'ngli og'ir ekan, nima qilayman? Mani yaqin o'rtog'im bo'lgan. Bu sizmiding? Yo'q. Yo'q, azamat. Gap bu. Onangizdan ko'pincha nima sababdan tanbih eshitasiz? O'g'il bolaga o'xshaysan deydilar. Qachon qiz bolaga o'xshab yurasan deydilar. Tomoshabinga didasi qattiq qizdek ko'rinasiz. Aslida-chi? Didasi qattiq sababiki men yoshligimdan atrofdan ko'p zarbalar, hayotiy, psixologik zarbalar ko'p yurganimni o'zim shunaqa tutaman. Lekin mendagi ko'ngli bo'sh inson yo'q. Qachon yig'ladingiz? Anu kuni. Qaysi kuni? Xos. Birinchi kun xos tug'di, bilaman, aytingmi? Jonim azobda premyerasidan keyin chiqib yig'ladi. Nimaga? Nima sizni bu qadar ta'sirlantirdi? Muhabbatim. Qaysi aktrisa muvaffaqiyatlariga havas qilasiz? Kit Winsli, Jennifer Lopez, Kira Knightli, Emma Stone. Jennifer Lopez, chunki u o'sha Jennifer Lopez uyi yo'q inson, o'sha oddiy kambag'allikdan katta bo'lgan. Chunki men ham oddiy qizman. Mana o'sha oddiylikdan sekin ko'tarilib kelayotgan qizman, sababi.
qishlog'ingizga so'nggi marta qachon bordingiz? Yaqinda bordim. Faqat yo'l-yo'lga Samarqanddan qaytayotganimda uyga kirib, uydagilar o'sha qarindosh urug'imni shuni ko'rib, qanday mashinaqa uzoq joyga borsam, birov bo'lsa ham ko'rib ketdim. Qishlog'ingizdagi eng yashadigan muxlisni bilasizmi? Ha. Jiyana. Opa jamma qizi Shahnoza bo'ladi. Sog'om o'tdingiz Repeat Fire'dan, rahmat samimiyat uchun ikkovlaringizga ham. Endi shu o'rinda biz demak streamning bizga xos bo'lgan qismiga yakunlaymiz va yana qaytadan kiramiz Insta Live'ga. Endigi bo'lim sizlar bilan bog'liq va eslatib o'taman sizlar moddamizni siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz bu kombinatsiya streamlari. Varial uchrashuv manzilimiz Toshkent Palace mehmonxonasidagi Toshkent restorani. Qale restorandagi ob-havo deymiz qo'shtirnoq ichida. Yaxshi. Ammo latelariyu, latelariyu. Chiroyli. Va bizni demak suratga olish ijodiy guruhimiz Panorama Video Studio'ga tashakkurlar bildiramiz va shu bilan endi navbat Insta followerlarga. Ketdi Qirg'izistondan salom yo'lda Musayev. Assalomu alaykum deboqda Badalov, Kustemasin dedi Otabek, yoqimli shahar dedi Sanjarbek, G'aybulla G'aybulla Moskvadan salom demoqda. Assalomu alaykum dedi Musayev. Salom xayrli oqshom dedi Dilnoza. Sayyora Laki salom bermoqda. Kamalov salom bermoqda. Gap yo'q. Bu yog'iga ham live stream. Demak, demoqda Saida, Saido ila Saida 27. Assalomu alaykum Chimkentdan demoqda Arzikov Elyor. Assalomu alaykum dedi Husayn. Faqat salom berib turaverasiz bu yog'iga bor-ku. Qaysargina qachon chiqadi demoqda Kamalov? Qaysargina 10-may kuni Alisher Navoiy kinosaroyida premyera bo'ladi. Olamgir Tojikistondan salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum dedi Maqsud. Demak, klass bosmaylar qotvatdi demoqda Istanbuldan xayrli akşamlar demoqda. İyi akşam. Darsingiz turkcha ham o'sha bilmasan. Qaysargina ham 2 YouTube saytiga qachon chiqadi dedi Diyor. Hali berib tushmasin. Ha, tushunali. Juda iqtidorli sizlar demoqda Sayyora Lucky. Xorazmda assalomu alaykum demoqda Guli, Plagay Sviyaz demoqda Malo boriga rozi bo'lasizlar. Xayrli oqshom demoqda Muha. Salom Namangandan demoqda Ahrorchi Bezori. Like bosmaylar demoqda. Salom Pitserdan demoqda Pitser. Astraxandan talabalardan salom Mirjaloldan. Juda ham zo'r bo'lmoqda demoqda Muhammad Ali. Rahmat. Assalomu alaykum amaga notanish qotil kino zo'r chiqdi azamatiga omad. Sitoraga ham omad deyishmoqda. Siz odatda Sitora bilan adashtirib turishadimi Olimjonova bilan? Olimjonova bilanmi? Balkim. Bo'lgan menimcha. Dugonangizmi Sitora? Mana 500 kishi. Ammo singil sifatida qabul bo'lgan. Ikkingiz ham rostdan mos ekansizlar, bir-biringizga rostdan ham mossizlar deb aytish aydo. Faiz Kamal yozmoqda. Demak, karyera qurish uchun turmush qurishni kechiktirayotganingiz rostmi? Demak, kasbingizni shu qadar yaxshi ko'rasiz. Gap kasbda emas. Nimada? Taqdirda. Taqdirda. Demak, hozir ko'nglingizga mos inson chiqsa, u turmushga chiqishga rozisiz. Endi mos deb kim kelib qolsa, u yerga kelib ketavermaysiz. O'zini, masalan, o'zingizni qarashlaringiz bor hayotga. Qaysi jihatlarni inobatga olasiz? Turmushga chiqayotganda o'sha kiyovi mana shu jihatlar bo'lish kerak deb. O'zining fikriga ega bo'lgan inson. Birinchi sifati yana. Ayol kishini hurmat qila oladigan. Hurmat qila olishdi. Qanaqa? Ya hayotda har xil vaziyat bo'ladi oilada. O'sha vaziyatni yumshata oladigan, o'sha vaziyatga to'g'ri ko'z bilan qara oladigan va har taraflama o'ylaydigan inson. Sakjana sizni juda ham hurmat qila boshladim demoqda Dilnoza. Azamat ishingizga omad demoqda Usmonov. Qirg'izistondan sizga Mirzo Rasul salom yo'llamoqda. To'ylaringiz qachon demoqda Shovdoz? To'yimiz. Ertaga bo'ldi mana bolamiz. Mana bolamiz. Tushunarli. Firuza yozmoqda salom Portugaliyadan. Savolim azamat taqrorlarga Shahzoda bilan munosabatingiz haqida. Shahzoda PR dedi. Siz nima deysiz? Yaxshimi? Buni aytib o'tdim, bundan oldin, lekin Facebook streamda chiqdi. PR degan odam emasman, PR qiladigan bo'layapmasman. Tushunarli. Maqachkaladan jam salom yo'llamoqda. Salom demoqda Nur 888, Shohrux Moskvadan salom yo'lladi. Sanjarbek assalomu alaykum, xayrli kech. Yoqimli ishtaha tilamoqda. Salom azamatga. Oilada nechta farzandingiz demoqda Hikmatjon? Oilada 4 ta farzandimiz, 2 ta opam, 1 ta akam bor. Maxdan salom sizlarga.
Грит Капучино демоқди Адил Тимур. This is latte. Адилжон, салом, сизларга омад. Гулноза омад тиламоқди. Азамат қалайсан демоқди Бахтиёр, менчи ўртоғингиз, дўстингиз, ўкангиз. Ва друзья демоқди Марифатчика. Да. Шахзода билан алоқангиз нима бўлди деди пустоми? Александр. Шахзода билан алоқам сузилди. Салом, Фарғонадан Нодирбек салом юллабмоқда сизларга. Ojiza kinosida juda zo'r o'ynagansan, Mohta Queen. Rahmat. Nimani qoyillatgansan Ojiza? Aytinging. Bormaganda ko'rsin. O'tdi. O'z vatanidan uzoqda bo'lgan bir yosh kelin homilalik paytida o'z onasini vafot etishini Skype orqali ko'rdi. Bu juda katta yo'qotish. Bu nima zamonaviy mavzu? Zamonaviy mavzu. Chunki qaynona norozi bo'ladi kelin olishgada, qaynona buvi yoqtirganida meni kelin bo'ladi. Ana o'shanda qaynonam meni uydan haydab, eski qo'lini haydab chiqarganida, xo'jayinim meni oladi-da, chetga borsam, balki ko'zim uzoqroq bo'lsa, balki olirishtamiz yaqinlashib ketar deb o'ylaydi-da, o'shga ketadi. O'tda homilada bo'lganimda o'zimni onamni hali eng so'nggi manziliga kuzatolmayman. O'zga yurtda bo'laman. Ham o'z vatanim sog'inchi qiynaydi. Onamni yo'qotaman. Ana o'shanda bu psixolog zarba oladi-da, qiz azgina ruhiy kasallikka duchor bo'ladi. Ama o'sha jaron perexodi bor-da, qiyin. Ana o'sha to'g'ri. Yashang. Привет из России, вот так сюда. Россия, да, я на безор сам. Я говорю, вот или на ура. Замат, я сам, вот кем я купил так вот класс. Чем я так вот, на яма. А салой, я хочу ничего, да? Да, вот что ты все гели. Демай, хай саргина, мики, да, ки. Джохан Грахмедов, хай их там. Йо, Джохан Грахмедов, хай их там. Какие еще вам били? Хай их маген. Менам хай их мимо, он учит шидан, то руси келан, зову хайоти кино. Периодлар бор, уже вақт Madaniyatingizga necha baho berasiz deb o'ylab baho beraman. Keling, bir-biringizga baho beringlar. Ikkalamizga ham baho bermagan bo'lardim. Nimaga? Chunki biz ikkalamiz bir-birimizni oldin o'rtamizda hech qanaqa bir anaqa tafsilna yo'q. Samimiy do'stlik. Tushunarli. Sankt-Peterburgdan Faxriddin Agali salom yo'llamoqdam. Jasur aka salom, uvozhay vsekh vas demoqdam musam. Assalomu alaykum barchangizga, azamat aqrar, sizga Shahzoda Muhammedovaning ijodi yoqadimi? Nomim nona yozmoqdam. Ijodi yoqqan bo'lsa kerak, kinolarga olganmiz. Salom iz Astana demoqda Sarvarjon. Salom, savolim Sagdianaga, mutaxassisingiz nima? Artikva so'ramoqda. O'zbek tilida sartaroshlik, zamonaviy tilda make-up artist, kelinlar va oqshom obrazlari. Shirin, salom Nyu-Yorkdan. Yoshlaringiz nechida sir bo'lmasa? 26. 30. Avvalambor Jasurga sizga salom, Bahor Rahmat. Doston, kecha Rossiyada o'tirgan ekan Azamat aka. Ko'p boraman. Nimaga, osh uchunmi? Yo, osh uchun maskalanjak ekan. Tushunarli, salom Peterdan. Mana chazirlashdingiz, a? O'zim ham umuman chakmayman, o'sha yerga boraman. Dietadan dietani yashirib yuramanda ko'pchilik buzib qo'ygan uchun shunaqa hazillashib turadida, keyin insonlar negativ fikrlay boshlashadi. Assalomu alaykum, hammalaringga alangalik salom demoqda Jonka Jonash onashim. Ajoyib ot. Jonka Jonash onashim. Va alaykum assalom. Sizga so'rayman, qaysi viloyatdan demoqda Firuza? Jizzax viloyati Zarbdor tumani Bo'ston shaharchasi. Ali Amirxon yozmoqda, bir-biriga mos to'y qilishsin dedi. Qachon qilasiz to'y? Ertaga bugun kech bo'ldi. Sagdian opa, nega kinolarda o'zingiz ovozingiz bilan o'ynamaysiz va kinolarda kim sizga ovoz beradi, Sanjarbek? O'zi hayotda ovozim sal qo'pol. Bundan ham qo'pol edim, iloji boricha harakat qildim buni yumshatishga. Dorilar ichdim, bir kurs lecheniyalar oldim. O'sha shunday ham odamlar bilan gaplashganda tashqi ko'rinishingizga, tabiatingizga xos emas deb gapirishadi. Ana o'shaning uchun dublyaj qilishda sal qo'rqqanman. Zohid Qirg'izistondan salom yo'llamoqda. Asaloy qachon chiqadi deb yana so'rashmoqda. Bo'lsa kerak. Tushunarli, ijodingizga omad hammalaringizga. Assalomu alaykum demoqda. Vid Jay 15.
Karagiyamizga qo'y. Bilasiz aka, Murabbos qalay demoqda. Assalomu alaykum, Asamat aka, omad demoqda sizga, Solijonov. Qaysargina ikki qachon tushadi netga? Hamma internetni kutmoqda. Internet hali bilmadik, lekin 10-may kuni nima? Tushunali, Azamat yo'lda savol bermoqchiman, sizga sizga fikrlaringiz qiziq. Ko'p mana premyera qilinayotgan filmlarning ijodkorlari menga murojaat qilishmoqda. Nimagadir filmimizga tomoshabin kamayib ketdi. Umuman kinoteatrga tomoshabin oqimi kamayib ketdi. Qo'rqmaysizmi? Kino muvaffaqiyatli sizga uchrashdi. Yaxshi kinoga tomoshabin doim bor. Kino yozda bo'ladimi, kuzda bo'ladimi, qishda bo'ladimi, unda ahamiyati yo'q. Men hozir apreldagi kino premyeralar va umuman kino taqdimotlarini kino seanslardan to'g'risini aytsam, panoramada odam yetarli darajada kamaygan, lekin biz filmimizga ishongan holda tavakkal diban bo'lmaydi, lekin biz qo'rqmasdan shu filmni premyera qilamiz. Biz muxlislar uchun ishlaymiz. Birinchi navbatda agar keyin baribir pul tomonini o'ylaymiz, chunki biz Notash qotilni ham hali qaytib qo'ymoqchi edik, muxlislar so'ravurib internetga chiqarib oldi. Tushunarli. Menga umuman shu film uchun tushgan rasmiylar yoqmaydi. O'zingizlarga yarashmagan, bir-birlarga yopishgansizlar. Sog'dino opa, siz zo'r aktrisasiz, baxtli bo'ling, o'zingizga yarashadigan ish qilishingizni xohlardim. Abror Mohinor, izoh beringlar. O'sha yopishgan rasmlar, mana bu xalq tilida birinchidan o'tdi, yopishganmas. Yopishganlar degan narsa mana bunaqa kilay bo'ladi. U yopishadi kilay. Biz bir-birimizga kilay emasmiz, biz odammiz. Keyin u zamonaviy kino. Men kino ijodkoriman. Men to'g'risi men tanqidga ham, yaxshi fikrga ham bir xil qarayman. Kimdirga yoqdi, ko'rdi, yoqmaganlar ko'rmasligini tavsiya qilaman. To'g'risi. Tushunarli. Siz nima deb o'ylaysiz? Agar kimnidir ranjitgan bo'lsa, avvalo uzr. Bu rasm. Bu uzr so'ragan bilan men yerga kirib qolmayman, boshqa bu mana vazifa. Lekin men xolirdimki, xalqimiz o'sha suratda yaxshi e'tibor berib qarasangiz, sal kesilgan. Uni atrofida o'sha foto nima montaj emas. Kameralarimizni suratlari bor atrofida, chiroqlarni anaqa shtativlarini nimasi bor edi. Chunki bu neudashnik kadr deyiladi. Bu neudashnik kadr chunki men savol berib gapirayotgan paytimda suratga olingan, bu tarqatgan insonga Xudoning o'zi insof bersin. Bu va uni kimligini bilasizmi? Bilamiz. Yo'q, bundan o't banerni ham so'rayapti bular. Ulardan. Yo'q, bu aytayapti. Hozir biz ikkalamiz tushgan rasmimiz. Chunki o'tda 900 tadan ortiq rasm bor. O'tda biz bilan ishlagan, biz 2 kishimiz, charoz bilan 3 kishi, agar o'sha yerda fotosessiya jarayonini oladigan bo'lsak, u foto kamerani orqasida 35 ta odam ishlagan bo'lsa, o'sha kuni o'zida. Nima deb o'ylaysiz, bu o'ziga xos rashkmi? Aktrisalarni yoki tomoshabinlarni yoki ayollarni rashkimi yoki masalan u filmda men faxsh ko'rmadim, qo'pol qilib aytganda faxsh yo'q. U shunchaki u odatiy holda, masalan sevishganlar qanaqa tushadi? Love story sifatida ko'rdimda nimaga odamlarga xush kelmadi deb o'ylaysiz? Kelinglar tahlil qilib ko'ramiz. Bunarga sakdiyam. Insonni or nomusi, ayol kishini or nomusi. Uni tushayotgan suratidan emas, boshqa narsasidan emas. Uni jamiyatda o'zini tuta olishini deb bilaman. Chunki har bitta insonni bitta yaxshi, bitta yomon tarafi bor. Yomon taraf emas. Bu birinchidan bu rasmimiz professional darajada. Men to'g'risini aytsam, o'qishga kirishimdan oldin 1.5 yil model bo'lib o'qiganman, ishlaganman, boshqa Sog'diyonani ham o'ziga yarasha modelni suratlari bor, boshqa biza nimaga Hindiston darajasida fotosessiyalar qilib banner qila olmaymiz? Nima bizani qayerimiz ekan? Biz ham o'sha Alloh yaratgan insonmiz. Bizada ham kerak bo'lsa Hindistonni qaysidir bir jihatlari O'zbekistondagi mana bu ochiq-sochiqlikdan ko'ra qattiqroq turadi o'shalar. Lekin ularni xalqi o'shani tushunadi. Ularni negativini ham, yaxshisini ham yopib, shu yaxshi qilib ko'rsatadi. Bizani orqamizda 35 ta odam ishlashi, bu oddiy bitta kinoni banner uchun fotosessiya. Buni menimcha ko'p rejissyorlar hattoki 3 ta, 4 ta rasmga tushirib qo'yib qo'yishyapti. Men u filmimda mana shu obrazda chiqishni o'zimni ham, bu yerda Rustam Meliyevni ham bizaga
borib biza unga qanaqadir darajada ishonib bordik-ku, bizani o'zini ko'zi bilan olib chiqdi. Biza u yoqda aktyor, aktrisa qanaqa holat bersa, o'shana holatda tushiladi u yerda. U banner uchun. U bizada 35 ta odamni oldida bizani o'rtamizda nimadir bo'lishi yo g'alati deb izohlaydigan rasm chiqishiga men menimcha qarshiman. Tushunarli. Murod yozmoqda. Assalom, ikki ijodkorga ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Bahor Anqaradan salom yo'llamoqda. Demak, manbobku demoqda. Maymun. Mana ajoyib. Majnun ila Maymun, a Majnun bo'lsa kerak. Juda g'alati yozgansizlar. Kaliningraddan salom yo'llamoqda Bahor. Sevgiyona siz juda talantli aktrisasiz demoqda. Buchatra. Talantli. Rahmat. Sovdiyonani reklamaga taklif qilsa, kimga murojaat qilsak bo'ladi? Mana reklamalar ham chiqdi sizga. O'zim nomer 77 profilida. Profilimga o'sha anaqa rabochiy nomerimni yozib qo'yganman. Ish faoliyatim. Tushunarli. Demak, Shamshiyev, savolingizga aniq javob oldingizga umiddamiz. Birinchi o'ynagan rolingiz qaysi? Tez-tez javob beraman. Ha, menikimi? Men Komil Yashinni o'ynaganman 2008-yilda. Komil Yashin bolaligimda. Shuna bo'lsa kerak. 2011 yil Enegalar filmida Ranov o'rinda yaratgan. Abrorning fikricha Azamat bilan Sagdiana Moskva City'dan sizlarga Talyan Bobur salom yo'llamoqda. Qattiqroq gapirsa jasorga eshitmayapmiz, yaxshi demoqda, chunki bizning masofamiz haqiqatdan uzoq. Shuning uchun sizlar bemalol YouTube'dagi rasmiy kanalimizda Jasur Hamroyev kanalini toping va barcha videolarni juda sifatli tarzda tomosha qilishingiz mumkin. Hayotda maqsadingiz nima bo'lsin? Yaxshi yashash. Oskar olish. Assalomu alaykum, Azamat Sagdiana demoqda Shuhrat. Menga ham salom, rahmat. Azamat to'liq seriyozni kinolarda o'ynaysiz, ammo talantli kuchli demoqda Abror Azizov. Sagdiana azizim, sizni hurmat qilaman deb sizga yurakchalar yubordi. Gulnoz Eraliyeva, Gulnoz aka. Demak, Azizbek yozmoqda. Assalomu alaykum, aka, bir-biringizga juda mos tushgan partnyor. Ishingizlarga omad, hammangizlarga omad. Demoqda. Odil Timurov notanish qotil haqida savollar ko'p. Jasur aka, Azamat Aqrorov nimaga oxirgi paytda o'zini bilmaydigan qiz bilan uylanadilar? U qiz militsiyaga tutib berdi-ku. Shunaqa joy. Notanish kino. Notanish qotil kinosida meni militsiyaga tutib bergan odam yo'q. Adash. Odiljon, balkim siz noto'g'ri tushuntirdingiz, biz tushunmadik yoki to'g'ri. Oxirida bitta epizodda, chunki men o'zim o'sha Notanish qotil filmida har bir bosh qahramon o'z kinoda bo'lgan yo bo'lmasa hayotda bo'lgan o'z ishini tugatib bo'ladi, maqsadsiz odam bo'lib qolgandan keyin u qiz uni bilmasdan turib hayotini o'sha militsiyaga topshirib yuboradi. I bola o'sha hammani qo'liga tutib bergandan keyin o'zi borishdan oldin o'sha qiz topshirsa, unga hech qanaqa farqi bo'lmaydi. U qiz topshiradimi yoki bo'lmasam o'sha anaqa topshiradimi. O'zi borib o'sha qo'liga kishan taqtiradimi. Muslima qiz, assalomu alaykum Sog'diyona. Savolim sizga, nima uchun Shahzoda bilan munosabatlaringiz yaxshi emas? Azamat Aqrorov uchunmi? Men u qiz bilan munosabatim bo'lmagan. Notan bera olmayman bu narsa. Tushunarli. Notanish qotil zo'r chiqibdi, omadingizni bersin demoqdim. Yana o'sha savollar. Oldin munosabatingiz qanaqa bo'lgan Shahzoda Muhammedova bilan deb Aziz so'ramoqdi. Oldin munosabatimiz o'sha yuragim senikida hamkasb sifatida ishlaganimiz yaxshi. O'zim rolini maromga yetkazib o'ynagan. Undan keyin shu Notanish qotildan keyin ozgina yaqinlik bo'ldi. Qanaqadir darajada yaxshi tarafi ham, yomon tarafi ham bo'ldi mening hayotimda. Tushunarli. Samarqanddan Olim Karimov salom yo'llamoqda. Abdusalom Igamov, bilasizmi nima deb saqingiz? Tayyormisiz? Sog'diyonani sevaman. Men u boshqa narsa kutgan edingiz, nima bo'lishi mumkin? Sog'diyonani sevaman. U qiz juda ham go'zal. Agar men jo'natsam nima deydilar uylariga sovchilarni? Qarang-ya, stream orqali mana sizga. Harakat qilib ko'ring demoqchimiz. Yaratgan bo'ladi. Yuborib ko'ring, biz birinchi. Mana birinchi gaplashadi-ku bular. Shunday tanqid qilmoqda Saba 94 sizni. Notanish qotil filmida dialoglar o'rtasida 2 dan 10 sekundga qadar juda ham ahmoqona pauzalar ko'p. Xuddiki kadrlardagi jimlikni qirqishni unutgansiz. Unutgandiksizlar.
Qaysargina 1 rejissyora bo'yicha ancha yaxshi ishlangandi. Qaysargina 1 filmi Notanish qotil filmiga o'xshagan kuchli film deb hisoblanmayman. Drama janri bor. Bu janrning o'zi haqiqiy qahramonni qiynash, uni boshdan oyoq butun hayoti qiyinchilik bilan o'tadi. Otasi o'lganmi yo bo'lmasa qanaqadir bir voqealarni eshitgan odam unda pauza bo'ladi. Luft pauza deyiladi. Bu tushunarsiz kino muxlisi bo'lishingiz mumkin. Buni luft pauza deydi. Bu hech qanaqa noto'g'ri pauza emas. Ular inson o'sha pauza ichida o'ylab olishga vaqt beriladi. Tushunarli. Urumchidan sizlarga Nuriddin salom yo'llamoqda. Atmenga тоже привет передать, пожалуйста, demoqda Malu Arti. Moskvadan Mannov salom yo'llamoqda. Kosmetolog, estetist. Assalomu alaykum, go'zal Saktiyana. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ijodingizga omadlar tilab qolaman demoqda. Shopping Express o'z Germaniyadan ham salomlar. Yevropaga yo'linglar chiqsa, albatta bog'laninglar. Orif demoqda. Orifjon sizga alohida salom. Saktiyana, какой у вас рост? Смотрится очень мило demoqda. Demak, Амброзі. О, май гад. 170. Қайсаргиннан бір жүдейім яққан еді. Икіншісіні күтіп қоламыз. Омат олып келсін. Сіздерге бұл ролінге іздемокті. Сабрина. Сал баларар гапырсылар демокті Карина. Сапар ааа деп бақырып тұрсайдам яқшы болады. Бекзат тойларыңыз қачан енді демокті? Жавап? Оғазды баларлатамыз? Бір-бірімізді тойымызды білмадым. Kosonsoyda katta salom sizga. Kulturist Azamat aka demoqda qobil sizga. Real olg'a demoqda Shohruh, lekin real umuman bu yoqqa aloqasi yo'q. Barsa. Yo'q, real aloqasi bor, chunki real muxlisi bor. Sizcha? Barsa. Hayotda ham shunday bo'ladi. Hozircha mana Barselona orqada 1-0. 1-0. Klassika mana. Qaysargina kim tomosha qilib bilamiz qani kim yutdi Realmi Barsami? 2-0. Qani kim yutganini Qaysargina ikkisidan keyin bilib olamiz. Premyer. Mana, mana, mana yutdilar, yutmasalar. Bu klassika bo'ladi. Azamat kinoga juda ham zo'r tushasi demoqda Muha. Kaliningraddan Bahodir salom yo'llamoqda. Azamat o'rtoq qalay demoqda Bekzod. Salom sizlarga baxt tilayman dedi Berdiyev Asror. Moskvadan Voydotnet salom yo'llamoqda sizlarga. Asaroy kinosi qachon chiqadi Azamat? Avgustda deyishdi. Sog'diyona ukangiz Shohaga siz ustozmisiz demoqda Sayfuddinovni? Yo'q. Shohruhga men ustozmasman, uni ustozi Bekzod Saidov bo'ladi. Sara Sveti tarbiyali qizcha ekan, omad tilayman ikkisiga ham. Rahmat. Men birinchi marta unaqa kelmiş. Siz samimiysiz. Buni sezish juda oson. Buni sezish juda oson. Rahmat. Ko'limni ko'tardingiz. Tyumendan Malu Arti sizlarga alohida salom yo'llamoqda. Qattiqroq gapirsan Azamat demoqda Kukuruz. Ajoyib. Tabarruz. Moskvadan salom yo'llamoqda Xurshid Mirzayev. Salom kinolarni ko'p o'ynaylar omad demoqda. Assalomu alaykum dedi Akbarjon. Bular kim o'zi dedi Ibragimov. Men Azamat Axlorov, Saktiyana Azimova. O'zbek kinosida aktyor aktrisa bo'ldim. Salom Azamat. Shahzoda Muhammedov vaqtida nimalar deya olasiz? Chunki ikkalangiz haqingizda mishmishlar chiqqandi. Endi shaxsiy hayot bilan shou biznesni yoki kasbni aralashtirib bo'lmaydi. Biz bir-birimizga qanaqadir joyda to'g'ri kelmadik yoki bir-birimiz bilan kelisha olmadik. Hali ham o'rtog'imiz hayotimiz davom etyapti. U har kim o'z yo'lida ketdi. Tushunarli, musulmon qiz. Boyagi savol bergan qizimiz yana so'ramoqda. Sog'diyona, ertaga turmushga chiqishingizda o'sha suratlar xalaqit bermaydimi deb so'ramoqda. Qanday tushuntiras kuyov bolaga bu qo'shimchasi? Ma'lumki, kuyov bola nimaga qadam bosayotganini biladi. Tushunarli, yaxshi javob. Saidov 27, Maryland shtatidan, Amerika Qo'shma Shtatlaridan salom. Ana bo'lmasam, hamma salom yo'llaydi bitta demoqda. Juda to'g'ri xatoylarni tan oldinglar. Faqat salom alaykum. Bittakta savoldan tashqari. Demak, notanish qotil zo'r chiqqan, shunga kinolar kutib qoladi. Yozganingiz nima yozganingiz o'zi bilmaysiz Fayzi va Sog'diyona savolim nega ko'rinmaysiz? Mana qarang, juda ham ajoyib savol sizga. G'aybulla o'ylab yozgan savolingizga rahmat sizga. Nimaga ko'rinmayman? Kino olamida va klipida. Uzr, men ko'rmayman. Ko'rinmayman deb qo'ya qoling. Yo'q, ko'rinmayman. Endi masalan klip jihatdan ham haqiqatan men kliplarni yig'ishtirganman. Uzr, masalan katta qadam bosib kinolarda o'ynayapman.
Tushunarli. Salom Azamat, yana yangi kinolar suratga olyapsiz dedi Muhammadov Mamajon. Albatta, Mamajon. Kino bizani hayotimiz har doim kinoda suratga olish ishlari bilan bandmas. Qaysargina 2-dan keyin qanaqa suratlaringiz bor? 2-dan keyin tayyor kinomiz bor, Amiran filmi. U ham ikkalamiz ijromizda bo'lgan. Undan ismi juda ham qiziqarli, Amiran. Bu nima? Amiran mana bo'lajak o'g'lim ismi. Yo, kino ham bizning farzandimizdek. Tushunarli. Nyu-Yorkda Bobur 1557, Azamat necha yildan beri shug'ullanasiz demoqda? 20 yildan beri sport. Sport 20 yil. Azamat, birovni yaxshilamasang, yaxshilama, lekin yomonlama ham. Bu dunyo qaytar dunyo dedi jo'ray. Hech kim yomonlamadi. Shahzodani ijodiga qanday qaraysiz, Azamat aka dedi Bobur shoh? Ijodiga yaxshi qarayman. AQShdan oilaviy salomlar yo'llashmoqda sizlarga. Notanish qotil nega kinoteatrda qo'yilmadi degan savollar. Kinoteatrda 4.5 oy qo'yildi, eng ko'p qo'yilgan kinolar ichiga kirdi. Badal so'ramoqda Azamat va Sagdiyana, o'rtangizda nima bor? Shuncha 2 soatdan beri bir so'z. Opa-ukalar ishtasi bor. Qiyomatli opa-ukamiz biz. Mahmudov aytmoqda, Nafrat kinosida zo'r o'ynagansi opa, yana shunaqa kinolarni kutamiz. Xudo xolisi. Aha, Nafrat. Bu nechinchi filmingiz? 2-chi debyut kinom. Tushunarli. Shovdos, Azamat aka, ko'nglingizdagi qizni topdingizmi? Yo'q. Zdravstvuyte, Azamat, Notanish qotil film prosta bomba deb aytdi Karina Uzakova. Mux yozmoqda, Qaysargina birinchi film hind kinosidan o'g'irlangan ekan. Shuni bilarmidingiz ikkovingiz ham? Biz o'g'irlamadik. Buni biz ochiqchasiga 2000 ta tomoshabinning oldida daje etdik. Biz ssenariysini remake deydi buni. Remake. Remake deydi. Bu o'g'irlashga kirmaydi bu. Hamma narsa ochiq oydin bo'lgan bu yerda. To'g'ri, Sagdiyana aktrisa, lekin o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi. Azamat bilan har xil fotolarga tushish degan fikr Guli Palvanovada. Guli Palvanova. Agar sizga yoqmagan bo'lsa, uzr. Biz bunga izoh berib o'tdik boshida. Endi hamma o'zini qarichi bilan o'lishi. Masalan, har bitta buni taqat bu shuncha necha million aholiga men har bitta odamga borib bittadan tushuntira olmayman. Hamma o'zi qarichi bilan o'lchaydi. Kimdir to'g'ri o'yladi, kimdir noto'g'ri. Haqiqatan bizani yaxshi ko'rgan odamlar oxirigacha kurashdi. Hattoki mana shu Instagramda bitta Ozoda ismli qiz bitta o'zi. Ana uni o'qib chiqdim-da shu narsani. 85 ta odamni urushib chiqdi. Bitta o'zi, bo'lmasa yosh qiz. Ana muxlis qanaqa bo'ladi? Aqoyga bo'lsa, bizni bo'lmasa hech kim emas, bizni minnat qilgan. Minnatli haqiqiy muxlis menimcha minnat qilmaydi. Shahboz so'ramoqda, musofirlarga bag'ishlab film ishlashayotganingiz bor. Niyatimiz bor. Kecha ham bitta bizaga qaysidir davlatdan bitta o'zbek qizi yozdi. Men o'sha yerga kelin bo'lib tushdim. Hech shu haqda ssenariy yozmayman, o'shani iltimos qilaman sizdan. Kino darajasiga olib chiqing deb. Zakiyundashov, iltimos qizimni kinoga olinglar deb. Albatta, biz hech kimning umidini so'ndirmaganmiz. Hech qachon casting e'lon qilganimizda kelib qatnashsalar, agar mahoratlari yetadigan darajada aktyorlik mahorati bo'lsa agar, biz albatta olamiz. Jamshid 767 sizga virtual tarzda atirgullar yubordi va juda go'zal qizsiz, Sofiya. Rahmat. Sagdiyana, uyqingizda tushingizdan ham kino ijro etganmisiz? Ha, bo'lgan, anaqa muhtasham yuzilda o'ynaganman. Qaysi rolda? Yo, anaqa rol, mana Mahidov Ram rolini o'ynaganman. Kim u? Sultan Sulaymonni 2-chi avlod. Yoqqanmi o'sha tushingiz o'zingizga? Men buramizni juda yaxshi ko'raman. Shunday, Olamgir Jo'rayev, Azamat sizni kuzatib turaman. Qoyil degan rejissyorlik, aktyorlik va sportni ham bir xilda olib ketyapsiz, omad va hurmat qilamiz. Ko'rsatmagan qinolar ham bor hali. Juda ham yarashib turibsizlar deb o'qdi Oygul Ortiqova. Azamat qayerdan istamoqda? Shirin Nazar. Qayerdanman? Buxorodan, Vijdon shahar. Salom Sagdiyana, san'at sohasiga qadam qo'yishingizga kim yoki nima sabab bo'lgan? Demoqchi, Munisa Rizayeva sabab bo'lgan. Qoyil, qanday qilib? Biz qizlar bilan dam olishga chiqqanimizda xursand klip olish kerak bo'lganda meni taklif qildi. Kinoga? Klipga. Klipdagi Narmon Sultonxo'jayev bilan tanishganman. Keyin Narmon Sultonxo'jayev Az Rajabiyni kinolariga chaqirgan mashaqa. Klip bo'lib. Nechta klipda suratga tushishga ulgurdingiz? Voy, 20 ta ortiq. 20 ta ortiq. Eng yoqqani? Laylo Mirza.
از همان سازه چیت ایلدن کنگ تکلیف کرسه بارن مرد سخی مجد؟ البته سیناریگه خراب اروم چی دیگه نسابلی اولم اقتا نرودن بیبخا آدم اقتا ابراگیموف از همان تکلیف نمگه کیفیتی یوغ دیم اقتا زور کیفیتم نشان من چه چرچه دیلن از در این آمد که اونستر بزده فیسبوک ستریم بولده من چه 2 ساعت که یقن اوشان اوچون تم یابد بولار بار که میکروفون بیارم کوین کولی لگی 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 آدمی آشکارت بگن سر بارکو سیبگی گیجه جدی را قرار کن حاضر کنید تا انسان جده این قد دور یا خطر قاگم کن جز کسیز گه من بر انتریگالی سوالی بلد از اما تاکیم یخش پرتنیار شرزاد ایک سوغدیان قیسی بر من خرمت خلاس دیده بود کلاس میم خرمت خودم من لیکن اشلش آسان را سوغدی بلند شنرلی از اما تاکی اویلنگی همه دیل خانجان یاب سلام سمرکت تا یخش گرگن اوقات انگیزم اختی ابراگیم همه اوزبیک ملی تاملرن یخشو قطفدن الله قچان امیران بلن قزقتا قچان دموقتا امیران فیلم خدا خالصا سنتیبر یا که اکتیبر آیدا پرمیره بولد سگزیان دموقتا مسلمه قز شخزاد بلن تینلشا اولا سزما او قز جدیم تلانتی قز بلارده بختی گن توغناق بولمه ایدگن تکلیف بلدرده نسید مرمون چه بلن بختی گن هیچ قچان توغناق بولمه گن من بوبر اکینجی دم خردم قلب خوات لگن ادم undan keyin esa o'zaro muzokaralar bo'ldi to'g'risini aytsam men qo'lim siltab chiqib ketdim men endi nasib qilgan yana shunday savol Sherxondan so'g'digan siz shahzodadan azamatni tortib olganingiz rostmi men birinchidan men buyunmasman meni kimdandir kimdir tortib oladigan ikkinchidan so'g'din bu shahzoda bilan bo'lgan munosabatimizda hech qanaqa aloqasi yo'q bu kino kinoda qaysi aktyor qaysi aktrisa bilan o'ynashini rejissyor hal qiladi u rejissyor o'zim bo'laman tushunarli abdulla 30 yoshga o'xshamaysiz umuman 18 yoshsiz rahmat Eraliyeva sizga bir qancha pushti yuraklar yubordi Sug'diyona turmush o'rtog'ingiz ular kim bo'lib ishlaydi demoqda matluba turmush o'rtog'im yo'q hali turmushga qurmaganman xudo xohlasa nasib qilsa balki buyur balki keyin aha tushunarli azamatiga salom ayting dedi aziz zdravstvuйте пожалуйста передайте привет из Ямало-Ненецкий автономный округ demoqda malu arti вот уже передал salom ayting men ularni juda yaxshi ko'raman demoqda Aminullayeva привет из Казани demoqda Ahror azamat qaydansiz demoqda Hikmatjon javob berdi menimcha ayting tuxum ko'p ichsinlar demoqda Ibragimov Tuxum ko'p ich. Laylovim sakinida qoyil o'ynagansiz. Bu birinchi aktrisalik ishingizmi demoqda odam? Yo'q. Tushunarli. Rostdan turmush qurmoqchimisizlar demoqda Aleksandr. Charchadinglar mana shu savolga javob berib. Yo'q. Nima endi har bitta odamga be'tibor qoldira olmaymiz deb. Biz hech qanaqa turmush qurmoqchi emasmiz. Men hech kim yigitdan hech kimdan tortib olmaganman. Chunki azamat ahvol bugun emas. Bularimiz munosabati buzilishiga men hech qanaqa aloqam yo'q va nihoyat xudo xolsa yaxshi kelin topsam o'zim uylantirib qo'yaman. Ya'ni Bluff 13 yozmoqda Koreyadan salomlar deb yozdim. O'qimayapsiz dedi. O'qidik mana Bluff. Jasorga Beferni 1-2 soat oldin ko'rgan edik-ku. Qayerda ko'rgansiz Marina? Siz ham juda faolmisiz. Albatta. چنامس من نمازی چنامس بخدا آلین باش بزه سرام رایف چکتام بزه دیمک که دولزر موضوع اونلارمز ساغلقلار اوچون دایما چیت ایلده دوادمز دیمکتا بختوز با این من چه مسافرلار اقدا یازم اونلارمز بختوگی سوال بسن منم چه سیز آجیزه دیگن فیلمی زرقه دارم ایشت فکر بلدر مقتا بختوز شیرزاد جان السلام علیکم سنگ پیتربورگتن سلام لر عظمت اکیم کینو ده سیزن نمه اوشلاب دروب ده کینو ده من خشتیم اوشلاب میدم من کینو خیال دم دیسه من بوله ده
Mumbai, Hindistan, Love You Too demoqda. Azamatdan, Azamatga salom Ankara'dan demoqda. Bahor, assalomu alaykum Moskvadan salom demoqda. Yo'l yutqizgandan keyin xafa bo'lib qoldingiz. O'zingiz demoqda. Nomad nomad. To'g'risini aytsam, 2 bo'lgan taqdirga chomiz o'sha taytga chomiz Instagramda qo'yib turdik. Qayerdan bir suvni nomad chopib qoldi. 3-2 bo'lib barcha yetdi. Sevar so'ramoqda, to'ylarga kelinchakni makiyaj qilishga Jizzax shahriga ham borasizmi? Endi u masala bo'yicha yo'q, qaramoqchi emasman. U masala bo'yicha men o'zim shaxsiy stranichkamga nomerimni yozib qo'yganman, rabochiy nomer. Shahboz yaxshi savol berdi. Azamat aka, shaxsiy fitnes zalni ochish niyatingiz bormi? Men o'zi to'g'risini aytsam, shu 2-3 oy oldin ochdim. Bitta-ikkita sabablarga ko'ra, o'sha Karim Babayev degan o'sha trenerimiz bor, ukam bor. Shan bilan ochdik, birgalashib ozgina to'sqinliklar bo'ldi, o'shanga keyinga qoldirildi. Albatta ochaman. Bu mana orzuyim emas, niyatim. Hurmat Xorazmdan yozmoqda. Salom Xorazmga, qachon kelasizlar dedi. Xudo xolisi nasib qilsin. Yoqadimi xorazmcha qo'shiqlar? Ha. Masalan. Lazke, birinchi o'rinda mazza qo'yadigan. Pulkar pakapakchi. Pulup. Sizga chi? Pakapak bo'lsa kerak. Yo'q, men Feruza Jumaniyozovani ijonini hurmat qilaman. Qaysi qo'shig'ini bilasiz? Ignada ipotmas. Endi o'zbekcha aytdim. Xorazmcha qo'shiqchi. Xorazmcha bitta ashulalar bor edi. Nomi esimda yo'q, lekin chiroyli ijroyotgan. Oo, mamna qilishingizdan bilib savollar ko'pligini. Professional daraja ishlaringiz hali professional hisoblanmasa-da. Professional darajada ishlashga hali professional hisoblanmaysizlar. Nimaga mana shu madan, nimaga ustoz san'atkorlar unaqa tushmaydi professional bo'lsa ham? Tushunmadim, mana shunga. Lekin professional degan darajada Xudoga shukr 6 yil o'qib, diplomlarda bitirib, diplomni olib qo'ygan joyimiz ham bor. Sanjar so'ramoqda, san'atga kirib kelishingizdan maqsad pul, mol dunyo topib kamchiliklarni to'ldirish uchunmi yoki tarixda nom qoldirish uchun? Kimga tegishli bu savol? Ikkovi demang. Men mol dunyoyim ham, pulim ham san'atga kirib ko'paygan yo'q, oldindan o'zimga yetarlicha hamma narsam bo'lgan. San'at bu kasallik men uchun. Odilbek so'ramoqda, Azamat Ahrorov bilan suratingiz ga bu kino ammo ko'ngil berganim bor degandingiz. Izoh bera olasizmi? Sug'diyona demoqda. Aynan u inson kimligini aytib o'ta olmayman. Ha, bor. Yaxshi ko'rganim bor. Alisher Azamat bilan qanday bog'lansam bo'ladi deb so'ramoqda. Mana birinchi ochilib o'sha o'zimning Instagram sahifamda pastida mail bor, o'shanga yozsam o'sha yerdan ko'rib olaman. Dilnoza Yusupova bilasizmi nima tilak bildirmoqda? Tayyormisiz eshitishga? Sizdagi kelinoyim bo'lishini xohlardim. Juda ham ajoyib qiz ekansiz. Gap yo'q, sizga ilm yaxshi joylardan ato etsin deb. Salom. Hozir aytaman. Salom, agar musofirlar haqida kino olsangiz, haqiqatga yaqinroq bo'lsin deb bilardik. Demak, salom Pizzadan Azamatni, demak, soch turmagi o'zlariga yarash qomat elementi shakliga keltirgan. Aka borgan sari berdim. Yo'q, mayli. Salom alaykum Azamat aka, kim aktyor bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Yurist bo'lsam kerak. Chunki yuridistikaga kirmasdan teatral institutga kirdim. Abdushukur so'ramoqda, Azamat, Botir Qodirov yoki Shohjahon qaysi biri talantli siz uchun? Faqat bittasini tanlang. Botir Qodirov. Yoki Shohjahon Jo'rayev ham, to'g'ri. Yo, chunki ikkalasining ham o'ziga yarasha yo'li bor, o'ziga yarasha kuchli san'ati bor. Sizlarga kosmetolog fikr bildirmoqda. Opal ko'ylaklaringiz abadiy bo'lsin. Mishmishlarga ham ahamiyat bermanglar. Hurmatli aziz atama. Rahmat. Oxirgi o'qigan kitobingiz deb aytar. Anaqa. Nima, ikkovingiz oxirgi paytda faqat film topish qilyapsiz, menimcha. Haqiqatan ham o'g'il bolaga o'xshar ekan, onasi to'g'ri aytibdi dedi. Sevgan qizingiz bormi demoqda sizga? Sug'diyona, siqilmang, menga siz yoqasiz. Shahzoda emas dedi Aleksandr. Yo'q, bu ham inson darajasida o'zining o'rni bor hayotda. Lekin rahmat, yaxshi. Qasro aka, meni Abdulla demang, iltimos. Mening ismim Abdulaziz, eng buyuk ismlardan. Jahlingiz chiqmasin aka deb. Yo'q, lekin nima qilayim? Shunaqa o'qilib qoldi. Abdulaziz
بیک بوده شما که دیگه وقایع مسازیسی نیست اول از بیک از زمان تاجیک مساز دم آخته کرد تاجیک مساز من از بیک من تاجیکی گپ داشتم ولی نه سعی دیانا کی موزه جسور که قیس کی ندوی نگیرند مکتی برگیم نه آخر گلر دن برا نه پریمیر اکنونش کتله کن و تنها مگه بوسیلر boshqacha tanib olasiz va bu qizni talantiga tan berasiz deb o'ylayman va men sizlarga ushbu filmni ilk premyera bilmayman maxsus premyerasini tomosha qildim deb ayta olaman va vaqtda fikrlarimiz suhbat so'ngida bo'lishaman. Assalomu alaykum Sadiyana, Jasur aka va Azamat, Latte mehmonxonasiga xush kelibsizlar. Kamchiliklar yo'qmi? Sham Swan Tohir yozmoqda Night Manager Thanks a lot. Hammasi zo'r, Shams. Har doim quyoshda porlab yuring. Azamat, sizni demak sparringga taklif bo'lsa chiqasizmi? Chiqaman. Kazirov. Chiqaman. Azamat, nima yo'qotishdan qo'rqasiz, Usmon? Aytib o'tdim yo'qotish. Yana qaytadiman. Mayli. Xalq e'tiboridan qolishdan qo'rqaman, ota-onamni yo'qotishdan qo'rqaman. Ijodingizga baraka tilashmoqda. Belarusiyadan привет demoqda, uspexov fan dedi, mysterious girl. Demak, Koreyadan salomlar. Juda ham savollar ko'p mana. Qanaqa qilib oxiriga yetamiz? Mana oxiriga kelguncha yana savol. Assalom Azamatga savolim. Shahzoda yaqinda Sayyidkomga bergan intervyusida aytdi, sizlar sevishganlar emas, kinodagi PR deb aytdi. Bu gap to'g'rimi? Qolasa savolga javob bermasligingiz mumkin. Men javob bermayman. Andijonda kino olish rejalaringiz bormi deb so'rashmoqda. Bilmadim. Yulduzcha nima kayfiyat tushib qoldi birdan? Yo'q, xayolim ketib qoldi Andijonga. Shahzodaga. To'g'risini aytsam, o'sha savolga to'xtalsam yana gap ko'payadi deb to'xtadim. Tushunarli bo'pti, gap tugasin. Azamat Sardiyanaga ham yaxshi tilaklar, ikkalasi ham yaxshi. Rahmat. Go'shangalarga kiyov va kelin. Mana tushungan tushunadi-da. Murod shunaqa deb qo'ying boshqalarga. Dubaydan Ravshanbek salom yo'llamoqda sizlarga. Ona haqida she'r bo'lsin deb. Mancha bilmaysiz kiyovlar. Qo'rqolarni bilganinglar. Ona haqida biror narsa, mayli monolog aytib bering. Monologni o'zingiz to'qishingiz mumkin. Samimiy bo'lsin, ikki qator bo'lsin, farqi yo'q. Sabr. Ato bo'lsin, tomas. Birinchi Azamat erkak kishi boshlasin. Rol o'ynab beraman shu mumkin. Qo'y qoldiring. O'sha 92-yinchi yili otam tashlab ketgandan keyin sizni shuncha qiyinchiliklarga qaramasdan meni shu darajagacha o'stirib katta qilganingiz uchun sizdan ming roziman. Agar shu kasalingizni davolash yo'li bo'lganda men o'zimni jonimni ham berishga tayyor edim deb bir balola to'qib ketishim mumkin edi, cho'zilib ketadi. Bir balolariga nima balo bor? Ona to'g'risi she'r yoki monolog emas, onamga o'zimni barcha onalar to'g'risida har xil ta'rif beradi, lekin men o'zim onamga ta'rif bermoqchiman. Mana onam ismlari Shams Qamar aya. Mani 36 yoshlarda keltirganlar. Mani onajonim har qanaqa og'ir vaziyatda bo'lishdan qat'iy nazar, har qanaqa tushkunlikka tushishimdan qat'iy nazar har doim meni qo'llab-quvvatlagan. Bu har bitta ona qiladigan vazifa. Lekin ba'zida shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, hammani oldi urishib turib, chetga olib, bolam bilamasan haqligingni. Har doim qo'llab-quvvatlab, har doim menga ham ota, ham ona mehrini berganlar. Endi ham onaga ta'rif qanaqadir. Eng chiroyli taraf jannat onalar oyoq ostida edi. To'g'risini aytsam, men hozir o'sha o'qish davrida shuncha she'r yoddalik, kitob o'qidik, ona haqida aforizmlar o'qidik, lekin to'satdan kelib islomiy qolganimiz uchun bu juda ham uyatli bo'lib qoldi. Vaziyat shunaqa bo'ldi. Lekin onaga ta'rif yoki onani ta'riflash o'zi bir ona mo'tabarda, onani ta'riflab hamma o'zini onasini she'r bilan ta'riflash shart emas. Shu onangizni ko'zingizga oldingizga keltirsangiz, onani qanaqaligi hamma bilib oladi.
Sagdiyana tasavvur qiling, siz uzoq yil onangizdan uzoq yashadingiz, yolg'iz mushtipar ona musofirchilikda edingiz va yaxshi kayfiyatda qaytib keldingiz, shu baribir onangiz uchun nimalardir xarid qilgansiz, keldingiz, uchrashdingiz va sizdagi holat. Onangga chet eldan nimadir xarid olib kelishim emas, o'sha chet el safaridami, qayerda sog' salomat qaytib kelishi bu onam uchun katta baxt. Biz qanchalik sog' salomat bo'lib, onamizni rahmat eshitadigan darajada olib kelsak, bu onalarimiz baxt. Bitta she'r monolog bilmasa qanaqa aktyor bo'lar, uyatda muhtabob. Yo'q, men monolog she'r bilaman. Ona haqida to'g'risi to'xtadim. Nima bilasizlar, bilganinglarni ko'rsatinglar. Inson bilan tirikdir inson, muhabbatdan hayotning boshi, odamzodga baxsh etadi jon, shunday muxlislarning mehr quyosh. Ana. Kim so'rayapti? Baxtli. Shahzoda. Oy, bilsana bor, bir qizga adolatsizlik bo'lyapti, lekin hamma shahzoda qizi so'rayapti, ko'ngli yuragi og'riyotgandir, lekin shahzoda jon qiz bularga ham omad. Mebel yozyapti. Azamat mani okam degan fikr bu yerda. Zarina Nizamiddinova bilan ham kino olasizmi Azamat aka deb? Zarina Nizamiddinova bilan ikkita filmda birga tushishimiz kerak edi, kelibdi. Uchta ham bo'lib qoldi, lekin qanaqadir to'g'ri kelmayapti. Albatta, niyatimiz bor. Qachonlardir ikkita aktrisa, uchta aktrisa bilan o'ynagan paytimizda bosh rol bari o'ynaymiz. Yulduzcha so'ramoqda Azamat, otangiz tashlab ketganlarida siz otangizdan nafratlanganmisiz? Axir aldashdan butkul judo bo'lgandan ko'ra yaxshiroq emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Avvalambor barchaga yana bitta gapim. Men hozir o'zim ssenariy to'qib, o'zim aytib berdim. Mani otam, onam tashlab ketmaganlar. Menimcha tashlab ketish yetti uxlab tushlarda ham kirmagan bo'lsa kerak. Mana otam men bilan birga doim. Umrlari uzoq bo'lsin. Muslima qiz yozmoqda, uzr Sagdiyana qo'pol savol bergan bo'lsam, joningga sog' bo'lsin, lekin u ham yaxshi qiz. Men hech kimni hech qachon yomon demaganman. Bu shaxzodani temas edi. Men u qiz bilan aytdim-ku, men hech qanaqa munosabatim bo'lmagan. Yaxshi yomon degan darajada munosabatim bo'lmagan. Shuning uchun aloqasi yo'q. Uni yomonlash yoki yaxshilash emas, u men bilan Shahzodani o'rtamizdagi gapni xalqqa hech qanaqa aloqasi yo'q. U haqiqatan professional darajadagi 4 ta 5 ta dizayner ichidan misol uchun kuchli dizayner hisoblanadi, videoshi hisoblanadi yoki bo'lmasam o'sha aktrisalar ichida ham juda ham sanoqli aktrisalarning o'rtasida turadi. Uni kasb yo san'at, insoniylik tomonlama ham men bilan bo'lgan narsa, u xalqqa hech qanaqa aloqasi yo'q. Tushunarli. Azamat, Ulug'bek Qodirov bilan birga kinoda o'ynash rejangizda bormi? Ulug'bek Qodirov bilan men birinchi kinoimni o'yna bo'lganman. 2012-yil, 2013-yil chiqqan film Gunoh filmi. Hali internetga qo'yganimizcha yo'q. Xudo xolasa qo'yamiz. Azamat, yuragim seni kinosidagi voqealar bir rivoyatga rosa o'xshaydi. G'oyasini qayerdan olgansiz? Bu Yuragim seniki filmi judayam katta muammolarga duchor qildi meni. Har taraflama bitta odam men uni o'ylab topib yozib chiqqandan keyin qanaqadir qozoq bu kitobni yozgan ekanmi, boshqa narsalar bo'ldi. U hayotiy insonlar hayotidan olingan film. Rivoyatdan bo'lishi mumkin shunaqa. Halimjon so'ramoqda, Shahzoda yoki Rayhon Sagdiyana? Kim? Shahzoda yoki Rayhon? Ikkalasi. Bittasi. Ko'nglingizga erkinlik berib, qaysini ko'proq tinglaysiz? Bilmayman. Yes, aytasiz. Yuragini bo'g'ish kerak emas, ayting borim. Yo'q, konsert jihatda men Rayhonni konsertini yaxshi ko'raman. Ijod sifatida Shahzoda. Ulug'bek sizga Tojikistondan salom bermoqda. Va kelinglar, endi savollar ketib uzilmaydi, hozir ertalabgacha ham qolib ketishimiz mumkin. Avvalambor hammani mehr muhabbat uchun rahmat aytamiz sizlar. Stream bu sizlar uchun o'ylab topilgan loyihamiz edi. Albatta Sukerburgga loyihasini rivojlantirish yo'lidamiz va eng muhimi, siz bugun yana bir
این عجایب استعداد یوشلر بلند اوچراش نیدیز کم تنقیدن ایدی کم اوزنه و یور اگه نقیدن اترگه سوالرگه جواب تابده این مخومه بز بیت نقطه اوچراش آوالدیک یعنی قیسرگه نمانسی قیتامز قیسرگه نمانده بیت جواب لبخانه دمک جانلی رمشت اوینه بیستیلی ایلا اخرسا اکتیار اکتریسه نه خلق کتابه نه تکیچ که نه جانلی لبخه بوسه شو بلند خیر خیر جسور اکت برنسی تختار بودماغ چیدم بو تیاتر امز بو کنو دوره کنو دیگه سخنه نو اونه بیشموز ممکن دیگه کنو دیگه چخمید انا شون چون کنو او مخومه است مخومه انسان لرگه بوگه خورمد کنید اونه بیرینه بوره اشه تیست نمان چخده بس خومه دارم خنده است که خامنه دار بولشمز ممکن چوچ پایز که خطا خواهد آرمشتر بکیده من یه نه خامنه دار بست خامنه دار بست بر پایز که خطا منم چه یراخسز بولش ممکن بو ایچ خنده یراخسز مست بو سیز یراخسز خوشی درسته خلاص بالا بخوام اوزم بالا بزنم خلاص بالا بخوش کنم. نه. بله نمکلام. بله چی دارم سال دار میده؟ یکی چی دارم من یه عمو مال آقاسیو. کیمیا آقاس نه لیلی آقاس. نه من سام لیلی کوشت تو سام؟ هنوم. تسلیم کینو ده دوبل لبوله ده این ده درباره جناب بو این خاطر نی تارتشوه باش که فکر که بار می نزد تابتو زور داده که در کلی که در من فکر بوده جمشید کلی هم در من ویرتوال کت در ویرتوال شود قلب با رحمت ای تمام سیز خم من آورد ده قیصر بینم فیلم کردیم گز شان حق در بزه که بیاده دیگن سوالیز ای فکریز خلاص قیصر بینم فیلم تا مشکل ده ایک سنه اکسکلیز پریمیر بوده بو چون بو نقیم کانت یارد کنید چون سیز گه تشکر ایتامز و بیت فکر ده من بو ارتخچه بر قشتن آشان پخته قوشلر سیز فکر ده من بو نگه اشاره شده فیلم کرد و سعدیانه من ساز اوزم چون یعنی تن کشفیت دم حقیقی استعداد اکتریس هست فتا و ساز گفت لگم منشی زنش دم منشی تم دم منشی غیرت دم تول می حقیقتا می تنرسه یکش نام ویلا تاب کنست یکش نام گه ماز یکش اکتریس ویلا تاب کنست و سعدیانه اورنگیز ده باشق اکتریس هست ساز چلی گوینا بیران مست دنزا کبای بایم شخزان مخابه کبایم یعنی ایت ده من شو من عدد ناچه بگنم من شو این مخومه بگن یاشلرگه بیرلید که امکانیت لرده من قدر لگم بولرده من از بکینا ملی اگه لگه اموما وطنمز تمامه یارد لگه امکانیت لر سیزه نیچه شکر کرشیزن قطعی نظر آچه بیرال ده سیز امکانیت لرز اشکه سالی افسی بگن استعدادیز که اینو ده سنم آخده سیز این مخومه شونده و آلدن ده بز کتگیم و کتمگه انچه سرپریزر بولیده بو میتمز qaysargina haqidagi zo'r taassurotlarim ma'nosi ichimda qoladi sababi buni omma bilan birga bo'lishganmiz 10-oydan keyin o'ylayman takrorlab tegib qolsam mabodo chunki talash bo'ladi deb o'ylayman sababi bu film kutayotganlar ancha va bitta narsani aytishim mumkin sagdiyani mana bugun ampulani o'sishi umuman reyting borasida fikrlashadigan bo'lsak bir necha yillar oldin taniganimda Azamat Axrorovni uni hatto 10 mingta muxlisi yo'q edi Instagramida. Mana bugun qarasangiz ularning soni bir necha mingtani tashkil etadi va bu kichkina bir ko'rsatkich, lekin inson o'zini qancha rivojlantirsa, mehnat qilsa, u ijodkorlik hech qachon xalq chekkada qoldirmaydi deb o'ylayman. Sizga samimiyat uchun tashakkur. Bugun mana muxlislar ham sizni haqiqatan sevdim, ularga imkon berdingiz, chunki siz o'zingiz kimligingizni ko'rsatdingiz. Sizga rahmat Sardiyan, Azamat, yana ko'rishamiz. Siz yerlarni qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Sizlar ham xayrlashish uchun nimadir bor? Kimdir bilib bilmay dilini ortib qo'ygan bo'lsam, balki u insondan kechirim, balki so'ra olmasdirman oldiga borib. Agar meni kuzatib turgan bo'lsa, bu kimgadir aynan tegishli emas.
balki qaysidir vaziyatlarda shunaqa bo'lib qolgan bo'lsa, avvalo uzr. Har doim yurtimiz shunaqa tinch, farovon bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. O'ylaymanki, har doim insonlarda mehr-oqibat yo'qolmas. Avvalambor tinchligimizga ko'z tegmasa, mana hozir tunni yarmiga kelgan bo'lsak ham bemalol siz bilan suhbat quryapmiz. Bunga sababchi bo'lgan prezidentimizga kattakon rahmat. Keyin bizani kuzatib turgan barcha mana shu hurmat qilib bizani ko'rgan, savollarni ayamasdan bergan insonlarga kattakon rahmat. Xudo xolisa premyerada sizlarni kutamiz. Nimaga qo'lda pichoq bilan? Pichoq erkak kishini qo'lida doim bo'lishi kerak. Ya'ni pichoq bu kesish uchun. Azizlar, uchrashuv manzilimiz Toshkent restoranida va ijodiy guruhimiz suratga olish guruhi Panorama View va hammaga tashakkur, rahmat. Rahmat.